Man ruscha qilib aytganda nakalenka qilganman desam bo'ladi. Mana bunaqa edi qalinligi, endi bunaqa bo'ldi. Yo, при этом iPhone 12 ga o'xshamaydi. Qarang, bunaqa Frankenstein iPhone bor-da. U menga aytayapti-da, tipo 300 ga oldim. Yo, значит, iPhone bilan normal mashina chiqsa bo'lar ekan-da. Technoblock deganda, o'zi Technoblockda ichiga o'zingizni aytib bering. Nimalar kiraman? Kundan-kunga rivojlanib, yangichalar chiqib ketyapti. Men ularni hammasini orqasidan anov ulgura olmayapman-da. Sizni qilishga anov o'zimni qandir dinozavrdek his qilyapman. To'g'risi, kiberpunk o'ynash uchun qanaqa kompyuter terish kerak? Foyda olish kerak-ku. Maqsadi foyda bo'lgandan keyin. Mana shuni maqtash kerak deydi-da. Mana shuni maqtash kerak deydi. Men daje sizga bor-ku, text ma text nima deb maqtashingizgacha yozib beradi-da. Apple yomonlayman-ku, kayf qoradi. Display bilan gap bo'lishi mumkin emas, ikkalasiniki ham ajoyib chunki ikkalasining displeyini ham Samsung chiqaradi. Masalan, Mercedes bilan BMW bo'ladimi? Govno derdi. Pastayana dalbi tiqib tursangiz, uni nima molotok bilan pax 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 urib turaversangiz, juda katta savob tegdi masalan menga-da. Shundan beri duo qo'yurman, nima bo'lsa ham masalan. Birinchidan qimmatligi uchun, ikkinchidan iPhone'ni singanini ko'rib ko'p odam mazza qiladi. Algoritmni o'zingiz tushunishingiz kerak-da, parosat kerak-da bu uchun. Yo'q, bilaman, boribdi kompaniyada aytdim kelmayapti qaysi. Aytaman. Pulni bersin keyin. Da. Siz xavf ko'rasizmi qanaqadir sun intellektdan insoniyatga? Da. Sizni oxirgi marta Apple Vision'da taqib video qildingiz-ku. Ha, u ancha o'p ketdi uni. O'shani ko'rdim men oxirgi marta, to'g'risi. O'z Technoblock ko'p kuzatmayman. Da. Jot xafa bo'lmang, sizga ham ko'rmayman. Prosmotrni sizga qarab qo'yaman. Vision Pro'ni obzorini men ruscha qilib aytganda nakalenka qilganman desam bo'ladi. Chunki tez qaytarib berishim kerak edi. I o'sha paytda uyimda remont qilyotdim. Uyimda remont ketyapti. Hamma narsa mana bunaqa bo'lib yotibdi. I o'sha payt shunday Vision Pro'ni topdimda tez obzor qilib shunday qaytarib berishim kerak. Iloji boricha tez nimani yozib, ssenariylarni yozib, tez syomka qilib, tez montaj qilib boya aytganimdek, tezroq chiqsin, tezroq auditoriya ko'rsin degan maqsadda qilingan. Bir xil joylar o'zimga yoqmagan, lekin balkim auditoriya uni sezmagandir. Mana siz qanaqa nima berasiz, baho berasiz shu rolikka? Informativnis bo'yicha, tam production bo'yicha, boshqa balo battar. Qarang, informativnis normalniydi. Vision Pro haqida hamma narsa bor edi. Menga o'tta qiziq bo'lgani Vision Pro ni anaqasi Vision berish kerak edi ko'rishga. Siz Vision qilib ko'rsatdingiz-a? O'sha narsa. Nimani men ko'rayotgan bo'lsam sizga ko'rsatdim. O'sha xuddi menda qanaqa reaksiya bo'lsa mana prem u onangni deb aytib desam-ku, xuddi shunaqa tasavvur bilan men dakansa ko'rdim-da keyin. O'shaning uchun qiziq bo'ldi. Masalan, boshqa именно shu videoyingizni eslamayman-ku bo'lmasam. Esimda qolgan shuda. Yo, yaxshi. Sizda уже motor bormi? Сейчас, минутку. А я думал, что за мотор есть. Сколько у вас камер? Раз, два, три. И четвертый тоже есть, да? Ну, в принципе, у нас пять. Харбург всегда крупный, окей, ну, вообще бы так как-то. Да. Zor. Zog'oz yana bitta studiya nima qildik? Bu yerda 4-chisi bitta shu studiya ham yo yana biron siyomli joy bormi? Ikkinchi. Oldin mana bu yerda ham bitta studiya bo'lardi. Bu yerda ham, bu yerda. Yo, bu yerda bor. Jendinikida. Hozir bitta bu yerda bor. Ikkinchi tarzda ham bitta studiyamiz bor. Nobzada chill zona bor. Menimcha o'sha kun bir keldingiz. Oshxonaning oldida. Shu yerda ham reels olinadi. Yo, yo'da reels olish bilan именно YouTube выпускла mash mash to'g'ri olinadi. Da, olinadi. No, masalan, Sadi o'sha chill zonada ham bo'ladi. Masalan, uyqu haqida qilgan-ku. O'sha yerda narsalarni qo'yishganda, kravatlar qo'yib, o'tiradigan narsalarni qo'yib, ustiga prosta pastel qo'yishgan, как будто кроват olib kelib qo'ygan deb. Pijamalarni kiyib, olganda-da. Ya'ni bizda Mirziyor bor, tanishingiz kerak, u qilib tashlaydi. Ha, Mirziyorni bilaman, taniyman. Na, qilib yuradi u, masalan, tepada ham, bitta ham, nima kerakligiga qarab. Twitterda bormi sizga? Qayerda? Twitterda. Twitterda borman, ha. Borman. Ko'p yozmaysan. Degan, bo'lgan X-ga bo'lgan. Men bilasizmi, Twitterda 2011-yil registratsiya qilganman. 2011-yil necha yil bo'ladi shunda? 13 yil. 13 yil, 13 yil oldin. Vaqtda stress yo'qmi-da unaqa? O'sha paytda unaqa qilgansizmi? Boshqa Timur Xatamov bor ekan, sizmi shu? Mana shu, mana shu. Vaqt unaqa stress yo'qmi? Bu yangi akkaunt, eski akkauntimga do'stib yo'qotib qo'yganman. U 2011-da kirib, prem aktiv yozganmisiz? Yozmaganman, o'qiganman faqat. O'zbek Twitter bo'lmagan, ha? Yo, o'zbek Twitter bo'lmagan, faqat popularnostlar bo'lardi-ku. Shularni tan ko'rsa bo'lardi. Именно, nima,
AQShni mashhur odamlarini kuzatsa bo'lardi. Atak siz yozganingizdek hech kim qiziqmasa-da hech kim yo'q u yerda sizni kuzatadigan. Kim bo'lsa o'zbek tilida. Gulnora Karimova bu paytda Twitterga narsa yozardi. Unisini bilmayman lekin. Bu payt men yosh bo'lganman-da, men 2011-yilda men 8-sinfda o'qiganmanmi? Mana shunday bo'lganda, 2011-yil 8-sinfda o'qiganman. Nechinchi yil shunda? 96-yilmi. Bo'ldi, ancha motor bor o'sha. Motor bormi? Ne? Başlayalım. Hamaga salom, yana Plus Podcast. Bugün bizde yana bir ajoyib mehmon. Bugün texnoblogerlarda eng taniqlilardan biri Timur aka Xatamov bizde mehmon bo'ladi. Kelsizlarga. Rahmat katta taklifni qabul qilib kelganingiz uchun. Sizlarga rahmat taklif qilganingiz uchun. Savoldan boshlay qolay. Timur aka, o'zim so'rayvermoqchi bo'lgan narsa bor sizdan. Apple kompaniyasi 2024-yil boshida 4-6% aksiyasini yo'qotdi-da, ya'ni yomon boshlandi deylagan yil. Tak. Men shu narsani so'ramoqchi edim. Apple'ni xuddi Nokia dek sinib ketishi mumkinmi yoki shunaqa gigimon bo'lib xohlagancha narxlarni qo'yib yuraveradimi? Zo'r savol. Qo'rqinchli qilib savol berdingiz. Yo'q, men o'ylab yurgan narsam. Birdan o'ylantirib qo'ydingiz. O'ylanib qoldim-da, prosta men o'zim o'ylab yurgan narsam. Siz kelishingiz masalasini ko'rayotganmiz, men xursand bo'lgandim. Prosta so'rayman deb yurganim. Endi qarang, har xil informatsiya ko'rayapman-da. Da. Endi men o'zim shaxsiy fikrim bo'yicha, endi u to'g'ri bo'lishi mumkin, noto'g'ri bo'lishi mumkin. Hozir mana Steve Jobs o'tgandan keyin Tim Cook o'tirdi. Nimaga? Men CEO bo'ldim. Shu Tim Cookdan boshlangandan beri kompaniya faqat chisto kommersiyaga qarab ketyapti. Masalan, Steve Jobs paytida qanaqadir kreativga ko'proq qaralardi-da. Mehr berib qilinardi kompaniya. Masalan, produktlari har bittasi i yiliga 99 ta iPhone chiqmasdi, bitta iPhone chiqardi-da. Tushunyapsizmi? I ular kommersiya uspexiga uncha e'tibor bermasdi u paytlari. Hozir mana iPhone necha 4S oxirgisi chiqdimi, Steve Jobs paytida 5dan boshlab уже kommersiya jo'ski boshlandi-da. Lijbi ko'proq sotilsa, lijbi kompaniyani kapitalizatsiyasi ko'paysa, mana hozirgi paytda Apple kompaniyasining kapitalizatsiyasi 3 trillion dollardan ziyod. Agar obnovitsiya qilmagan bo'lsa, tushunchangiz. Boyagi men aytgan 4-6% ham bu 100 millionlab ko'proq. Bu katta summa bo'lib ketadi. Deb kichkina. 4-6% aksiyasini yo'qotding, 4-6% ga arzonlagan. Arzonlaganda narx tushganda. Narx tushgan kompaniyani umumiy aytmoqchisiz, to'g'rimi? Bu 100 milliondan ko'proqda. Odatiy holat, chunki masalan qanaqadir bir yangi chiqargan iPhone usloni yoki yangi chiqargan Apple Vision Pro mana chiqdi-ku. Chiqqandan keyin odamlar uni test qilishni boshlaydi yoki blogerlar test qilishni boshlaydi, qanaqadir o'zini odzivini aytishni boshlaydi. Shuni massa ko'radi, to'g'rimi? Massa ko'rgandan keyin, masalan, MKBHD'ga o'xshagan bloger, bistalkovoy narsa ekan desa, bunisi ham unbox terapiya ham bistalkovoy narsa ekan desa, o'sha qanaqadir bir negativniy narsa yuradi o'sha produktga nisbatan, to'g'rimi? I u narsa keyin Apple mashhur kompaniya-ku, boshqa similarga aylanishni boshlaydi. Vision Pro mavnaqa ekan, Vision Pro bunaqa ekan deb. Shuni hisobiga kompaniyaning aksiyasi ozgina bo'lsa ham presidat qilishi mumkin o'sha paytida-da, qanaqadir bir negativniy bo'lsa. Bu normal holat. Chunki Apple как будто эмоцияга qurilgan kompaniyaga o'xshaydi. Shunaqa, va bu normal holat katta kompaniyalar uchun. I bilasizmi, Nokiaga o'xshab nima bo'lib ketishi ham mumkin. Undan hech kim ne zastrahovan. Nega? Chunki Nokia nega shunaqa bo'lganligi haqida men video qilganman, ko'rgan bo'lsangiz. Ular Nokia vaqtida anaqa nima deydi, kerakli paytda kerakli etikni kiyib olmagan oyog'iga. Da. Tushunyapsizmi? Hamma sensorniga o'tgan vaqti ular o'ylaganki, o'sha analogovay knopkachli telefon biz baribir bilamiz, ishonamiz bunga, shunaqa to'g'ri ketadi deb o'ylagan. Lekin ular xato qilgan. Hech kim sensorda bosib o'tirmaydi dedi. Da. Masalan, Apple'da ham shunaqa konservativlik bor. Nega? Chunki masalan, boshqa kompaniyalar hozir 3 qavat bo'ladigan buklet telefon chiqaryapti. Men ko'rib tintib qoldim. Nima bu deyman dedi ko'y. Stop. Oldin maktabda buklet qilardi. Shunaqa buklet. Mana shunaqa narsalar bor. Masalan, Samsungning Fold'i bor. Apple'da unaqa narsa yo'q, unaqa innovatsiya. Nima uchun qilmayapti? Masalan, men o'ylayapman, Fold'larning hammasini abzor qilganman-da. Rangni o'zgartirib qo'yadi bo'ldi. Yo, gap unda ham emas. Masalan, praktikasi nuqtai nazarida mana nima deydi, har kungi hayotingizda o'sha narsa kerak emas, как будто бы, да, sizga. Tushunyapsizmi? Mana realni hayotda ishlatganingizda как будто бы это лишний понтга o'xshaydi-da. U massa auditoriya uchun emas-da. Может, Apple shu narsani tushunayotgandir, unaqa narsa qilmayotgandir. Может быть. Agar chiqsa ham lekin udivitsa qilmayman.
Мен бир караң кейин анакана iPhone'ды көп прикол кылышады-ю. Ана бу жыл жаңы iPhone чыгарабыз, бу жыл наушнигин алып коёбыз. Чыгарабыз, зарядчигин алып коёбыз. Сиздер менен эмне? Сатылган. Бу жыл башка нерсесин алып коёбыз. Сатып алыш укугун беребиз. Ошо түшүн нархын түшүрүшүн кыладым телефонду, ё канакадыр. Энди мана мен өзүм ойлашым боюнча улардын предлогу шунакаки, масалан, биз коробкасын кичкене артырдык, ёки ичинен зарядный устройство алып ташадык. Неге? Экологияны биз ойлойбуз дейди. Уларны айтышы шунака. Lekin agar kommersiya nuqtai nazaridan qarasangiz, infratuzilman, tuzilman bu. Mana korobkasi oldin mana bunaqa edi qalinligi, endi bunaqa bo'ldi. Endi samolyotga mana bunaqa bitta korobka o'rniga 2 ta 3 ta korobka tiqsa bo'ladi deydi-da. Perevozka masalan arzonroq bo'ladi masalan. Bu birinchisidan, ikkinchisidan masalan zaryadkani oddelni sotyapti. Zaryadkani oddelni masalan million ta zakaz qilsangiz million topib beradi. Masalan da sayt Apple'ın saytida. Adilen zakaz qilasiz, yana ularga pul tushirasizmi? Tushirasiz. Kommersiya ekanda, zan. Infratuzilma. No, qarinda ular 2024-yil obyomdan oborot tushirdi-ku, menimcha yarim o'tkazgichlandi. iPhone 16 menimcha obyom unchalik katta bo'lgani yo'q. Sotuvlarni aytmoqchimisiz? Ishlab chiqarish masalasida. Ishlab chiqarish masalasida men to'g'risini aytsam iPhone 16 ni qanaqa obyomda chiqarganligini izlanib ko'rmadim to'g'risi. Men aniq raqamlarni bilmayman. Men prosta 2-3 ta men rus va ingliz youtuberlarda ko'rganda, ular aytibdi 2024 yarim o'tkazgichlar sabab bot qora nima bo'ldi Apple uchun, chunki ular majbur kamaytirishgan. Nimaga? Chunki Xitoydan skoreysiyo sekin-sekin chiqishni boshlaydi. Chunki Xitoyda tak nazivaymi sanksiyasi bor, u 20% ga kamaytirib tashadi. Ito qanaqadir majburiy narsalar bilan emas, cheris-cheris qilib 20% ga Apple da sotuvlarini kamaytirib, Huawei diga 70% ga chiqib ketgan ekan 2024 ga kelibdi. Pользование. И ya'ni aytmoqchimanki, Apple sekin-sekin shataki kamaytirishga majbur bo'lyaptim deyman-da, Xitoy normal ta'sir qilib qo'yaptim. Bo'lishi mumkin, Xitoy ta'sir qilishi mumkin, chunki Apple'ning asosiy zavodi Foxconn'da Xitoyda joylashgan. Masalan, hamma biz eshitgan iPhone'larimiz hammasi o'sha yerdan chiqadi. Ana AirPods deysizmi, AirPods Max deysizmi, MacBook deysizmi, hammasi o'sha yerda chiqadi. Endi Xitoyda bu nuqtai nazardan privilegiya bor, masalan, qisqichi mumkin. Tem bo'lsa ekonomikasiga qarama-qarshi yaxshi. Masalan, Google Google, nimani Play Market'ni, Play Market'ga dostupni yopib qo'ydi-ku Huawei uchun. Ular uchun Xitoy uchun udar bo'ldi, to'g'rimi? Ular ham qanada qaytarmoqchi bo'layotgan. Lekin aynan mana shu obyomni qisqartirish masalasi bo'yicha men to'g'risini aytsam izlanib ko'rmadim, lekin bitta narsani bilaman. O'tgan yilgi iPhone 15 Pro, Pro Max chiqqan paytida mana talab qanaqa bo'lgan o'sha nima telefonlarga, qurilmalarga. Hozir 16 chiqqandan beri 27% ga talab kamaygan deb nima sabchini o'qidim. Qaysidir bir nimada amerikanskiy SMI'da o'qidim. Talab 27% ga kamaygan deb. Da, men ham ko'rdim. Apple keyingi yildanmi Tim Cook aytibdi, shu Bloomberg yozdi. Har yili yangi model chiqarish to'xtatamiz debdi. Da, vot men shuni tushunmayman-da. Men qarang, men 14 chiqqandan keyin vot 14 oldim, 2022 da adashmasam, vot 14 oldim. Endi hozir masalan o'tgan yil oldik. O'tgan yil, o'tgan yil oldik. O'sha chiqqan paytda 14 oldik. 14 olganmiz, da, vot bo'ldi. 15 chiqish arafasida biz 14 olganmiz i qarang, o'sha 15 chiqdi, 16 chiqdi. Nima 14 normal ishlatyapman. Kim olyapti 15 16 larni? 14 olganlar nima qilyapti? Ular olyaptimi 16 ni o'zininkini sotib 14 ni? Bu yaxshi savol. Qarang, hech qaruvrat chiqarmaydi. Kim sotib olyapti demoqchiman. Da, qarang, auditoriya katta-ku baribir Apple ishlatuvchilar orasida. Shunaqa odamlar bor. Haligacha iPhone 11 bilan yurganlar bor-da. Da, da, da. Masalan, 16 poddershivaniya qiladi-da. Bu Xiaomi emas, almashtirishga majbursiz 1 yildan keyin. iOS'ni poddershka qiladi. Masalan, prezident ham rasmi chiqdi, iPhone 11 edi adashmasam. Telefonni gaplashayotgan. iPhone 11 bilan yurganlar bor-da. Haligacha, haligacha yaxshi ishlaydi. Lekin qanaqadir batareykasi уже istashenie bo'lib qolgan bo'lishi mumkin. iPhone yangi olaman deydi-da, 12 olmaydi-ku уже. To'g'rimi? Hozir nima bor yangisi? 16 bor. Bolatda 16. Men aytayapsiz-ku 16 ni kim oladi deyapsiz-ku mana. Nechi yildan beri eski iPhone ishlatib kelayotgan odam 16 ni oladi. Masalan, 15 Pro ishlatayotgan odam 16 chiqsa olmaydi. Agar menga o'xshagan gig bo'lmasa. Bitta men ham hali olganim yo'q. Tushunyapsizmi? O'zi 15 chiqqandan keyin 15 olgansiz. Ha, men 15 chiqqandan keyin olganman. Nega? Chunki 14 bilan 15 farqi bo'lganda, dizaynda farqi bo'lgan, boshqasida farqi bo'lgan. O'sha payt men texnoblogimni endi boost qilayotgan paytda men olmasam bo'lmasdi, tushunyapsizmi? Da. Olib uni drop test qilgandik, ko'rgan bo'lsangiz. Birinchi bo'lib raspakovka qilgandik, o'shanda. Yerga tashlab yubora bana. Mana qarang, nima
iPhone 15 ni sotuvlari dunyo bo'yicha sotuvlar agar 20-sentabrda chiqish kerak bo'lgan bo'lsa, men 19-sentabr kuni uni raspakovkasini chiqarganman. Yo'q, qanaqa qilib keldi? Men ko'rdim-ku, sizni ko'rdim. Bir kun oldin raspakovkasini chiqargan edim va biz gazeta 3 kunda, 3-4 kunda 400 ming prosmotr qilgan YouTube'da. Mana shu rolikni deb, chunki hamma qiziqib qana qilib ham ertadan kutib turibdi, ertaga chiqadi, keyin Toshkentga keladi, amanda bir kun oldin bir oylardan keyin bo'ladi. O'zbekistonda qanaqadir nima qanaqa olib kelsin, buyilan mana 21-da chiqardi-da, o'sha 16-sentabrda. Oxirgacha tushunmayman. O'zbekistonda o'tgan yil ham shunaqa bo'lgan, hali rasmiy sotuv e'lon qilinishdan oldin O'zbekistonda o'zi sotilishi boshlangan. Menimcha zavodda kimdir bo'lsa, o'sha nima deydi, bu brakkan deb chiqarib olsa. Men yana nimaga hayron qoldim? Apple'da xullas bitta bola narxlarni islomayman, gazeta 2 barobar arzondi. BU emas, yangi korobka olgan, Rossiyada. Rossiyaga ishlagan ketgan og'aynim bor edi. Rossiyada sotib olgan. Qarayman, u, iPhone 12 bo'ldi-da. Qarayman, iPhone 12 ga o'xshamaydi. U menga aytibdi, koreyska versiya bo'lsa kerak deyapti. Men seriyasini Apple orqali o'tkazayman, bor ularda bu seriya. Значит, original. Но при этом iPhone 12 ga o'xshamaydi. Bu nima? Shunaqa situatsiyalar ham bo'ladi? Qarang, unaqa Frankenstein iPhone bor-da. Hozir xitoyliklar shunaqa rivojlanib ketganki, iPhone XR bor-ku, bilasizmi? iPhone 12 ni korpusini pat iPhone XR qilganda, iPhone XR ni materinkasini, hamma balobatlarini iPhone 12 ni chiqib qo'yilgan. Yo'q, lekin arzonroqda u. U menga aytadigan narx xarobka oldim. Men prosta iPhone 12 ну, окей, tursa, там 600-700 turar, где-то 600, BU olmasa, agar. O, gazeta 200-300 atrofda gapiribdi-da menga. Nima deyman, bo'lishi mumkin emas korobkaga olishing deyman. Tim bo'lsa Rossiyada deyman-da. Bu yerda qimmat bo'ladi. Da, chunki sanksiyada. Cherishez olib keladi boshqa davlatlar orqali. Sen 200-300 korobka olishing mumkin emas, aldashgan deyman-da. Yo'q, 12 ni nechinchi yil olgan? O'tgan yil olgan. O'tgan yil. Endi qarang, iPhone 12 chiqqaniga necha yil bo'lyapti-da? Masalan, i korobka olgan u. Da. Uni o'sha klonlashtirib tashlagan. No, nimada Apple'da bor-da, seriyasini kiritsangiz. Apple'da qarang, masalan, nimaga korpusga o'sha original bironta iPhone 12 ni seriyasini yozib qo'ysa bo'lar edi. Turaveradi nima qilsam, yon tomon. Sizga iPhone XR v korpusi iPhone 12 bo'lishi mumkin, lekin qaysidir iPhone 12 Pro nima olganda serial nomerini o'sha yerga yozib qo'ygan gravirovka. Men nastroykadan ko'rdim nima? Yo'q-a? Agar may bo'lishi mumkin. Кстати, Apple'da o'zini programmasi bor по восстановлению. Masalan, brak iPhone oldingiz, sotib oldingiz, yangi brak chiqdi. Apple o'ziga qaytarib berasiz, sizga yangi iPhone beradi, siz qaytarib bergan brak iPhone'ni olib qoladi, o'zlari remont qiladi, o'zini nima, boshqacha korobkaga o'raydi, ustida oppoq korobka bo'ladi, pre-owned recycled yozilgan. Pre-owned nima, refurbished. Refurbished yozilgan bo'ladi, Apple'ning o'zi buni nima qilingan? Tushunmagan odamning originalidir. Uni masalan, firibgar odam olib, ustida korobkasini shuni olib tashlaydi, nima, yangi iPhone'nikini shunday qo'yadi, paq sotib oladi. Voy, Rossiyada 90-yillarda qaychi boshladi-da, ana unda. Takoy, ha? Normal soqqal mashti boshladi. Seriya zavod bo'lyapti-da hozir. Ofitsialni kirmayapti-ku yo'g'iga. U menga aytayapti-da, tipo, 300 ga oldim iPhone 12 deyapti-da, men o'yda qanaqa qilsam 300 ga Rossiyada oldim. Aytadilar, rostdan ham Rossiyaga o'zi seriya bo'lib kiryapti. Seriya kiryapti hozir. Endi uni tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Masalan, yangi iPhone yoki u vasnovlanyapti. Shunga odam normal kovlasa aga. Yo, bitta buko bilan ko'rsa bo'ladi. Nastroyka asosiga kirsangiz, o'sha yerda seriyali nomer degan joy bor-ku, o'shanga bosasiz, birinchi bukvasi M bo'lsa, u yangi bo'ladi. Yangi iPhone bo'ladi. Ni vasnovlenniy, biromasa ano Frankenstein qilinmagan. Yangi bo'ladi. Agar R yoki boshqa buka tursa, u bukvasi emas. Birinchi bukvasi menimcha. Ya qaysi buk birinchi bukvasi? M masida unda. Men hozir o'zimnikida ko'raydi. Men sizga aytaman, M bo'ladimi yoki boshqa bo'ladimi? Mana endi eslashim bo'yicha shunaqada. Yo, значит, iPhone bilan normal mashina chiqsa bo'lar ekanda oddiy tushunmagan odamlarga. Ha, mana nomer modeli degan joyda birinchi bukvasi M bo'lishi kerak. Mana qiziqchim, menda ham M ekan. M mi? Yangi. Eshisi qilinmagan. Okay. Aka, keyin ana texnoblok deganda, o'zi texnoblokda ichiga o'zingizni aytib bering. Nimalar kiraman? Telefon, kompyuter, yana nima kiradi? Siz savolingiz tushunishim bo'yicha texnoblok yuritish uchun qanaqa texnika kerak demoqchimisiz? Yo'q, qanaqa texnika kerak emas. Menga qiziq, masalan, texnoblok deydi-da, texnoblokda masalan nimani chiqarib bo'lmaydi-da, masalan? O'sha qiziq menga. Texnoblokda ichiga nimalar kiradi? Qanaqa kontent? Qanaqa kontent ma'nosida? Endi uni
nimasi granitsasini masalan rasshiritsam qilsa bo'ladi. Masalan kimdir texnoblok faqat telefon obzor deb. Vot, shuni aytmoqchi edim. Ya'ni bizda texnoblok deydi-da, ko'p Instagramda bor, qizlar, bolalar chiqadi. Faqat telefon haqida gapiradi. Faqat telefon, naushnik, aksessuarlarni obzor deb bo'lishi mumkin, lekin aslida bu unaqa emas. Nima uchun ko'proq texnoblogerlar telefonni obzor qiladi? Chunki telefon bu massaviy produkt, hamma ko'proq odam ko'radi. Oladigan. Masalan, siz noutbukni bir olasiz, 5 yil, 6 yil ishlatasiz, keyin olasiz-da. Telefonni tezroq almashtirishingiz mumkin. Shuning uchun bu narsa ko'proq nima qilingan, nima deydi, iste'mol qilinganligi uchun unaqa kontent ular ko'proq telefon chiqaradi. No, masalan, men o'zimni misolimda, mana menda eng mashhur rubrika bu telefonlarning obzori bo'lsa, keyingisi mana o'sha qanaqadir kompaniyalarni tarixini aytib berishni boshlayapman. Mana bu aytganimizdek, Nokia'ni nega o'lganligi, halok bo'lganligi haqida aytdim. Juda ham auditoriya bilan yaxshi qabul qilindi bu narsa. Undan tashqari mana har xil texnologiya deyapsiz, texnologiyaga oid bo'lgan mana mavzular bor. Masalan, mana bu texnologiya qanaqa ishlaydi, masalan, ChatGPT qanaqa ishlaydi, uni qanaqa ishlatish kerak, nima maqsadda ishlatsa bo'ladi. Misol uchun, sun'iy intellektlar hozir kundan-kunga rivojlanib, yangichalar chiqib ketyapti, men ularni hammasini orqasidan ulgurolmayapman-da, slizit qilishga, o'zimni qanaqadir dinozavrdek his qilyapman, to'g'risi, anaqa mendan yoshlar o'zi shunaqa sun'iy intellekt bilan foydalanyapti, men orqada qolib ketganday o'zimni his qilyapman-da. Mana sun'iy intellekt, obzorlar, kompyuterlar, masalan, soft obzori bo'lishi mumkin. Masalan, yangi WWDC bo'ladi. U yoqda bironta produkt nima qilmaydi, anonsirotsiya qilinmaydi. Adashmasam, yo bo'lishi mumkin. MacBooklar qilingan bir marta. Soft anonsirot qiladi, yangi iOS, yangi programmalar. O'sha softni obzor qilish ham bu texnoblokka kiradi, masalan. Anaqacha masalan. Endi o'yin kirmasa kerak, to'g'rimi? O'yinni ham kirgizsa bo'ladi. O'yindagi texnologiyalar ham tipi. Yo, o'yindagi texnologiya emas, masalan, o'yinni siz nimada o'ynaysiz? Asosan mana qa telefonda, kompyuterda o'ynaysiz-ku. Bu texnologiya kosmosda bo'lsa, tipi protsessor ko'taradi, ko'tarmaydi. Da, masalan, Cyberpunk o'ynash uchun qanaqa kompyuter terish kerak, masalan? Da. Nech pullik kompyuter terish kerak? Masalan, shunaqa temalar, har xil temalar qilib chiqsa bo'ladi. Ya'ni texnoblok deganda uni baribir bitta odam avtor olib boradi-ku, to'g'rimi? Va nima deydi, avtor baribir o'zi ham anaqa kichkina temani ichida qolib ketgisi kelmaydi-da. Sal boyoqqa, buyoqqa chiqqisi keladi. U boshida o'sha texnoblok bilan boshlaydi, yuzini tanitib olish uchun. Keyin o'sha o'zi yoqtirgan temalarni ham qo'shib ketaveradi-da, sekin-sekin. Ya'ni shu bilan men aytmoqchimanki, uni chegaralarini ham ochsa bo'ladi-da, vaqt o'tishi bilan. Hozir rinokda masalan, Instagramda men ko'p uchrataman-da texnoblogerlarni. Eng qizig'i ular texnoblok bilan shug'ullanish kerak bo'lmagan odamlar deb hisoblayman, tushuntiraman nima deyotganim. Do'kon bor, telefon do'koni. Masalan, siz balki uchratgandirsiz. Telefon sotadi, kompyuter sotadi, ma'lum bitta do'kon. U Instagramda o'zining akkauntini ochdi. Sizga o'xshab iPhone yoki Samsungni xarakteristikalarini qaysi yaxshi, qaysi yomon gapirib beradi. Tipa texnoblok bilan shug'ullanadi ular. Auditoriyasi katta. No, men o'ylayman, ular reklama bermaydi umuman. Prosta o'zini brendini mashhur qilish uchun qiladi. Sotish uchun. Da. No, nima foyda ularga bundan? U telefonni olib boshqa joydan ham sota oladi-ku bu odam. Ular nima qilib bergan, ya'ni nima deydi? Ular analiz qilib bergan telefonni boshqa joydan ham oladi. Ya'ni ular o'zining brendi haqida umuman gapirmaydi Instagramda. Ular faqat obzor qilib o'tiradi. Do'konga nima foyda? Texnoblok bilan shug'ullanish uchun foyda emas. Do'kon foydasi bor, foydasi bor. Masalan, YouTube'da ham bundan xaroliklar ko'p sotgan, Instagram'da ham ko'p. Masalan, telefon bozorlarida ko'rasiz, orqalari chiqol to'lib yotib, telefonlar to'lib yotdi, i o'sharning fonida obzor qiladi. Yo, tipa masalan, kelsangiz, masalan, bizda aksiya bor, unaqa deb plakatchasini aytib qilmaydi-da. Prosta masalan, prosta informatsiya beradi, bo'ldi, tamom. Men unaqasini ko'rmaganman, lekin men ko'rgan Instagramda tiqilib yotibdi. Mana, men uni obzor qilib bo'lgandan keyin bunaqa telefonlar bizda bor, mana naq bo'yicha olib kelishingiz mumkin. Yoki opsiyani yozib qo'yganmiz, lokatsiyasini, linkga havola kirib, zakazingiz bor. Prosta Instagramda 2-3 ko'rdim-da, men prosta brendni aytgim kelmayapti hozir. Nima? Bilaman. Endi balkim yoshlik qilayotgandir. Agar yoshroq odam bo'layotgan bo'lsa, balkim shunaqa narsa qilib, balki auditoriya to'playotgandir, ma'lumotgacha, keyin reklama qilar. Bo'lishi mumkin. Lekin baribir foyda olish kerak-ku. Maqsadi foyda bo'lgandan keyin shunga qaroq oldim. Yo, u asosiy maqsad sotish uchun. Mana magazinimiz bormi? Abdoqlas nima uchun sotasiz? Chunki magazinlarga borsangiz ham, men o'tgan safar telefon bermoqchi bo'ldim-da. Ham qanaqa desam, xarakteristikasini bilmayapti sotuvchi. Keyin YouTube'ga kiryapti-da, ruscha obzor qo'yapti-da. Nimaga ruscha qo'yasiz ham? O'zbekchada bormi deydi. Qanday bormi? 20 talab, 100 talab bor. Qanday yo'q deyapman-da. Oching mana
Siz ko'rsatdim, texnoblogni ko'rsatdim. Mana oching o'zbekchada turib, xuddi shu telefon yangi chiqqan, daryo hamma chiqarganda uni. Lekin ruschasini qo'yib beradi borib. Ruschada prosmotr uchyapti, million. Ey, u ko'rayman, kirib ko'rasa deyapti. Bitta menga qo'yib bermagan uni. Nechi kelib shuni so'rasa, shuni qo'yib yuborgan. Mana mashinani ko'rib oling. Men texnoblogerlarning foydasini noutbuk olayotgan vaqtim sezganman. Men noutbuk olishimdan oldin qanaqa noutbuk olishim kerakligini dam qidirganimda, u shu texnoblogda ko'rib qolganman, hozir menda bor noutbuk. I The Lock, nima? Lenovo Lock. Ida ko'rganman. O zo'r noutbuk ekan. Eqqa borganmanda, tipa byudjetimni aytganman, shunaqa noutbuk kerak u bo'tganman. Sразу Lock deganda, tap, men texnoblogda ko'rganman. Aytgan, bering davay. Da. Ishonch bor. Da, da, tipa texnoblogda, ya'ni u variant beradi-ku sizga. A siz bilasiz, men uni eshitgansiz. Ish uchun ham bildim-da, texnobloggerlarga bekor nima reklama bering. Kompaniyalar biladi, shu hozir unga reklama bersam, sразу yugurib kelmaydi mana sotgan. Qachondir sotib olayotgan vaqti, unga aytadi, "A bu eshitgan." A shuni mana reklamadatchilarga tushuntirish qiyin-da, bilasizmi? Masalan, ular mana hozir reklama olmoqchi sizdan. Hozir bugun sizga o'sha rezultat kerak-da ularga. Ha, ularga tushuntirib 1000 ta odam o'tish kerak-da, kredit olib. Temir xatam ko'rdim, telefon bering deyshi. Kredit olish kerak-da, o'zini 16 sotib olish kerak. Sotib olish kerak, ha. Aslida unaqa ishlamaydi. Masalan, bitta produktni mana, bu produktni obzor qildim men hozir YouTube'ga. I bu hozir ham bor. Qachondir qaytib kirib ko'rishim mumkin. Ha, bu turaveradi rolik. Masalan, qanaqadir odam meni tanimaydi. Prosta shunaqa telefon olmoqchi bo'ldi, kirdi, poyskga yozdi, meni roligim chiqdi, ko'rdi. O, bo'ldi, yaxshi menga. Bor, sotib oldi. U nima deydi? Dolgosrokka qaraladi-da, unaqa YouTube'da qilingan rolik dolgosrokka qaraladi. O'z 20 sekundda sizga rezultat bermaydi. Bu uzoq long time deydi ingliz tilida, o'shanga ishlaydi. Shu odamni ong ostiga ta'sir qiladi. Masalan, sizni ko'rsa, telefon o'sha eslab qoladi, magazinga borganda o'sha telefonni borib tanlash ehtimoli bo'ladi-da. Ha, xuddi shunaqa, ya'ni men ham borib, deylik, borib menga Lenovo Lock bering deganman. U menga aytgan. U menga 5 ta legionni aytgan. Variant bergan, siz tanlagansiz. Legion qimmatroq edi misol uchun. Legion haqida endi oldindan bilardim. U вообще marketing, hamma legion deyoradi. Yana boshqalarni aytdi, endi byudjetdan kelib chiqib, Lenovo Lock deyapdi. Lock deyman-da takoy. Ya'ni variantlanishdan tanlab oldim-da men ham. Shunaqa, hop. Men o'ylayman, ko'pchilikda shunaqa bo'ladi. Men texnobloggerlarni kuzatayotgan odamlar hech qachon sразу biror joyga yugurib bormaydi deb o'ylayman. Shunaqa u eslab qolishi mumkin. Joyingizda shunaqa ishlaydi. Rossiyada ham, Amerikada ham shunaqa ishlaydi. Endi yo'qda psixologiyasi-da. Shunaqa. Prosta nimaga masshtabga bog'liq. Masalan, O'zbekistonda 40 million ta odam bo'lsa agar, misol uchun, tam ingliz tilida gapiradigan odamlarning soni ancha ko'proq-da. Shuning hisobiga ularda prosmotr ham ko'proq. Mana masalan MKBG'da prosmotr ham shuning hisobiga ko'proq. I masalan bir kunda 3 million ta odam ko'radigan bo'lsa, endi qanchadir foizi oladigan bo'lsa, 20 sekundda oladiganlar ham bor-da bu yerda. Baribir. U qanaqadir birdan rezultat berishi mumkin, lekin bizda industriya endi rivojlanib kelayotganida, mana endi industriya rivojlanib kelyapti-da, bu normal holat, bu sifralar ham normal holat. Va hozirdan mana qarang, reklamadatchil qanaqadir telefon ishlab chiqaradi-da. Texnoblogda oldiga kelyapti-da, men texnoblog yuritadigan odam oldiga kelyapti-da. Mana produktim deyapti, mana shuni maqtash kerak deydi-da. Mana shuni maqtash kerak deydi. Daже sizga bor-ku, text-ma-text nima deb maqtashingizgacha yozib beradi-da. Men shu mana nima uchun podkastga kelib shuni aytayapman, aytmoqchimanki, bu narsa afsuski bunaqa ishlamaydi. Nega? Chunki bu narsa naborot xaridor uchun negativ qaraladi. Masalan, men hozir biron narsani glukhoy reklama qilsam, bu reklama qilyapti deydi, naglo olmaydi o'sha narsani. Chunki biladiki, bunaqa glukhoy reklama qilinayotgan narsa shunchalik yomon ekanki, buni shunchalik tiqishtiryapti deydi. Obyektiv qilmayapti deydi. Da. I mana siz aytdingiz-ku, men Texnoplovni kanalida mana shu noutbukni obzorini ko'rgan edim. Siz uni esingizda yo'q, u yaxshi dedim, yomon dedim, esingizda yo'q, lekin olyapsiz-da o'shani. Nega? Chunki uni kanalida mana shu narsa chiqdi. Chunki men ishonaman texnologiyaga. Ishonasiz unga. Uni kanal chiqdi. Va meni ham, masalan, dogovorimda, reklama dogovorimda yozilganda, siz mana shu n summani to'laysiz. Men uni maqtashim uchun emas. Siz meni kanalimda chiqishingiz uchun. Unga qanaqa izoh berishim, u meni o'zimning shaxsiy fikrim. Da. Menimcha reklamadatchilar tushunmaydi. Yaxshi produkt bo'lsa, yaxshi deb aytasiz. Menimcha ular tushunmasa kerak, shu любой narsada yaxshi yomon tomoni bo'ladi, yomon tomoni bo'lishi ham normal. Ya'ni men deylik, texnoblogda yoki sizda qaysidir produkt haqida bilmoqchi bo'lsam, deylik Vivo yoki любой qaysi produktda bilmoqchi bo'lsam, men bilishim kerak pluslar bilan birga minuslarni ham. Ya'ni, mayli video rolik qilsin, deylik o'sha Vivo yoki Apple,
video rolik qilsan iPhone maqtabda sizga razmeshatsiya qilsan. Просто videos boshqa qo'yib qo'ysan, u boshqa reklama. Ular maqtasin faqatda. No, men analitika qilayotgan odamni ko'rayapmanmi? Ya analitika qilishni xohlayman. U menga foydasini aytdi, zararini aytdi. Bu degan men bora olmayman degani emas. Men boshqa telefonlarni ham zarari bilan qilib ko'raman. Ema aytaman, menga men bu foydasi kerak ko'proq, mana bu tomoni kamerasi zo'r kamera kerak, operativkasi ну ладно, batareykasi ну ладно, powerbank olib yuraman da. Tu ya'ni tipa shuni tushunish kerak da, regulyatorlar shu minus hamma narsada bo'lishi mumkin, minus haqida gapirish norm, naborot ogohlantirish kerak. Menga qiziq tomoni qizdan aytyapsiz-da, masalan shu telefon brendlar bor, katta brendlar ko'pi, marketing bo'limi bor, masalan, marketologlari bor, Instagramga kirsang, har ikkita akkaunt bittasi marketolog hozir. Shuncha marketolog, shuncha marketing bo'limi o'tirib, nahot shu narsani tushunmas, e? Biroq boshqacha tushunishi mumkin. Tushunishi mumkin, prosta masalan, marketologlar u narsani tushunishi mumkin. Endi ular nachalnikasi bor-ku baribir, o'sha kompaniyani nimasi, nimasi. Biz pul to'laymiz, yomonlayaptimi? Yo'q, mana bloger bilan qo'shilib, mana shuna qilsak yaxshi bo'ladi. Yo'q, bizning reglamentimiz uchun mana qancha chiqish kerak desa, u marketolog ham nima deydi? Barbo o'z prikazni bajarish kerak-da, to'g'rimi? Ha, olayman, olaman, menga nima deydi? Da, agar nima deydi, o'sha kompaniyani nachalnikasi sal yoshroq, qanaqadir bir savremenni qaraydigan bo'lsa, davay seniki ham eksperiment qilib ko'ramiz, san taklifingni ham eksperiment qilib ko'ramiz deb marketologga ishonishi mumkin. Masalan-da, men mana produktni ham plusini ham minusini ko'rsatish dedingiz-ku siz. O'shani nimasi plus bilasizmi? Mana auditoriya qanaqa qaraydi bu narsaga. Siz faqat maqtasangiz u naborot u kompaniyaga ishonmaydi. Da u biladiku shu to'g'ri bor qanaqa. Da da da. A ham plusini ham minusini aytsangiz, odam u narsaga reklama deb qaramaydi. Da. I a naborot respect deydi, sen xatosini ham aytding, shunga respect deydi. Da. Shunaqa. U hamma narsani xatosi bo'lishi norm. Qo'polroq misol bo'lsa ham, xuddi mana shu aytgandek sizga Gonzo bor-ku, mashina reklama qiladi-yu, shunaqa reklama qiladi-da. Monzan reklama qiladi-da, yidi bu yidi anaqadan dedi jentradan u maravar ko'p narsa edi-ku, nima olasizlar buni tushunmayman dedi-da. Lekin при этом shu bilan Monza sotiladi hammasi. Sotadi. Yomonligi ham maqtaydi ham, mana bu yer bunaqa, bu yer bunaqa. Lekin qaraylar ko'p anaqa deydi, ko'p benzin yedi, ko'p narsa deydi. Ogohlantirish kerak-da, ya'ni odamlar risk bilan ogohlantirgan bo'lish kerak-da. Nima uchun? Chunki men borib sizda masalan videoyingizda iPhone'ni ko'rib iPhone olishni oldi o'ylab qolmasligim kerak-da, to'xta faqat maqtadi. Yomondorlar tomonidan ham bir ko'richi, takoyda, ya'ni u уже boshqa kompaniyani marketingga uchib ketishi mumkin. Ya'ni men aytaman, buni operativkasi yaxshi emas ekan deyman, imanda boshqa reklama yoki boshqa kimdir aytadi, a mana buni operativkasi yaxshi deydi. Imo uni minuslarini bilmasdan unga qarab ketib qolishi mumkin-da, tipa. Shunaqa. Endi masalan qarang, siz aytingiz-ku mana Apple'ni faqat maqtadi. Men endi Google xo'shini olishim kerak, kerakmi dedingiz-ku hozir. Mana men mani kanalimning boshi va aslida o'sha Apple'ning atrofida aylanganda, hozir endi aslida javob berdim-da bu bo'yicha. Aslida chetkamda chiqyapman, chunki faqat Apple'da qolib ketsam, ograniченный bo'lib qolaman-da, bir patologga borib operatsiya qilaman. Men Apple'ni har doim qanaqadir menga yoqmaydigan tarafi bo'lsa, ana birdan aytaman-da. Mobil yoqmadi deb даже suv qo'yishim mumkin. Sarkazm qilib turasiz, ro'rada. I o'sha anaqa narsa qilsam bor-ku, rolik odamlar u zo'r anaqa minuslarini ham aytasiz. Ana kayf qora Apple'ni yomonlaganidan kayf qora. Samsung ichlar bizga kerak. Apple'ni yomonlayman-ku, kayf qoradi. Masalan, bironta Android telefonni masalan yomon joyini yomon desam bor-ku, ham faqat Apple'ni maqtasam. Shunaqa Android'ni butun umr yomon ko'rgansan. Apple'ni yomonlaganimni ko'zi ko'rmaydi. Ya, menimcha-chi, sizda nima desam, Apple olishga pul yig'adigan yoki Apple ololmay, prosta tipa olmoqchi, olishni rejalashtirib, sizni kuzatib yurgan odamlarga ko'rsa kerak faqat. Mana o'ylashim bo'yicha qanaqa? Birinchi navbatda bu o'sha Apple produktsiyasini ishlatadigan odamlar, auditoriyamda ishlatadigan odamlar, chunki masalan, men yoshligimda qanaqadir iPhone 6 olgan, birinchi marta iPhone 6 olganimda menda o'sha telefon bor, uni million marta obzorni ko'rganman, uni olishdan oldim. Shu menda bor telefonni yana obzorni ko'rgim kelardi-da, bilasizmi? Menda bor telefonni qani meni o'ylayotgan narsamni ana bloger ham potvrdit qiladimi, yo'qmi deb. Hali ham olgansiz, sotib olgansiz o'zi, lekin hali o'zingizga uver emasiz-da. O'zini anusini potvrdit qilish uchun ko'raveradi-da mana. Menda bo'lgan shu narsa. Ya'ni siz masalan chiqib, ammo endi tushundim, men adashgan ekanman. Da, skorey shu sizni ko'rayotganlar Apple ishlatayotgan nimaga? Chunki siz Apple'da qanaqadir funksiyasini maqtab ketsangiz, ular ishlatadi-ku. Ular yo, masalan, ular ishlatadi-ku.
И ула маз алдап мақтап кетесің оқшама функциясын. Ула ішетеді ку, ула біледі ку бұны. И негатив, да? А, у негатив болады. Я шынықтан назардан кеш қайтамын. Да, шын жоқ, яғда сіз яманнан наивет қыла алмайсыз. Да, да, вот именно, вот именно. И мана бұл бірінші аудитория, сегмент, да, мана Apple ішетеді дегенді. Екіншісі бұл Android ішетеді дегенді. Android ішетеді дегенді соны көпірек болушы мүмкін. Неге? Чүнки iPhone бұл қымбат, хамен музыға еп көре алмасығы мүмкін. Мана менім 16 шықты, 16-ны хазір сата алмаймын. Чүнки қымбат. Мама резон жоқ hozircha да. Ўша роликлар қилиб бўлинган чунки. Икинчиси шу Android ишлатадиганлар. Лекин iPhone'га ўтмайди улар ҳеч қачон. Шунақа аудитория ҳам бор. Android ишлатади, iPhone'га ўтмайди. Ҳам бор, ҳама нарсаси бор. Ўтмайди лекин. Мен iPhone мейди. Да. Мен чунки Android'ларни ҳам қўштимда ҳозир каналимга. Android'ларни ҳам обзорлари бор. Xiaomi'ники бор, Vivo'ники бор, Samsung'ники бор, уларники ҳам бор. Uchinchisi siz aytgandekki, hozircha Android ishlatyapti, lekin kelajakda iPhone olmoqchi. Mana shunaqa auditoriya ham bor. Hozircha Android ishlatib yuribdi, no kelajakda iPhone olmoqchi, hozirdan o'sha psixologik o'zini nastroyat qilib kelyapti-da o'sha narsaga. Nimasi yaxshi ekanki iPhone'ni o'shataki olishim kerak. Da. Nimaga buncha qimmat ekan deb. Keyin rostdan ham mana shu rostdan ham bir xil odamlar bor-da, puli ko'p, masalan, gapiratda bir Firuza Life ham yaqinda o'zi eksperiment qildi-da. Huawei oldi bitta, iPhone ichidan oldimi? Keyin shu aytishadi, masalan, iPhone 16 ni puliga misol uchun hozir qancha? 2000 mi, 3000 mi? Hozir yo'q, undan pastroq bo'ldi, 1600 ga olsa bo'lsa kerak. Hop, mana 1600 ga deydi. Boshqa kompaniyaning telefonini olsang, Apple ni, masalan, iPhone 16 dan ancha yaxshiroq deyishadi-da. Siz shunga qanaqa qaraysiz, masalan? Endi Huawei dek yoki Samsung dekni olsang, masalan, kamerasi ham yaxshiroq bo'ladi, pamyati ham yaxshi, operativkasi ham yaxshi, ishlashi ham yaxshi. Faqat boshqa Android da ishlaydi, misol uchun. Farq Yo'q, o'sha pulga demoq. Zaryadnigim. Zaryadnigim bor, chixoli ham bor. Chixonali uyni kalitini ham qo'shib beradi. Na, endi keling, masalan, men o'tgan yili iPhone 15 Pro Max bilan Samsung Galaxy S24 Ultra ni taqqoslaganman-da. Taqqoslash videosini qilganman. Ikkalasining ham narxi bir xil edi o'sha paytda. Mana ofitsialni Samsungdan olsangiz ham 1.5 ming, endi shuna narx belgilaylik, 1.5 ming, bunisi ham 1.5 ming turadi. Gap bo'lishi mumkin emas, ikkalasi ham zo'r ishlaydi. Interface, o'yinlarni ko'tarishi. Endi ergonomikada farq qilishi mumkin. Samsung dizayni boshqacha, tam uchburchak qo'lingizga botadi. Menga uni qulay masalan. Kimdir u narsasiga qaramaydi. E'tibor bermaydi. iPhone'ni batareyasi tez o'ladi, Samsungniki zo'r o'xshaydi mana, men aytayapman. Zo'r o'xshaydi. Kimdir batareyaga muhimroq u Samsungga qaraydi o'sha payt. Display bilan gap bo'lishi mumkin emas, ikkalasiniki ham ajoyib, chunki ikkalasining displeyini ham Samsung chiqaradi. В смысле? iPhone displeyini ham Samsung chiqaradi. Samsung ni? Ha. iPhone'ni displeylari. Men Samsung aytsa, iPhone sindiramizsa-da display bermay qo'ysa iPhone'ga. Yaqmaydi endi ular uchun kommersiyaviy vigida-da bu Apple'ga nima sotayotganligi, nima deydi, display chiqarib sotayotganligida masalan. Mana iPhone'ingizni kamerasi Sony chiqaradi. Sony yana birinchi kompaniyalar Samsung chiqaradi. Ya, ikkinchi kompaniyani Sony la bular faqat telefon ishlab chiqaruvchi emas, bular detal ishlab chiqaruvchi. Biznesini qismi bitta ulushi o'shandan ham foyda oladi. Globalni olib qarasangiz, Apple da richagi bor kompaniyalar ko'p ekan. Unda men yomon narsa ko'rmadim, lekin ular Apple ga yo'q deya olmaydi-da, chunki ular Apple ning orqasidan qancha pul ishlayapti-da. Ular har yili ma'lum bir obyomdagi kamera, masalan, Sony kichkina kamera chiqarib sotish kerak. Masalan, sizda petit fabrikangiz bor, to'g'rimi? Masalan, sizdan KFC bo'ldi, yiliga polni man bilan ishlaysan desa, siz o'ylaysizki, KFC baribir oladi deysiz. Ular ham shunday. O'zingda boshqa KFC'ga o'xshagan anaqang bo'lsa ham, baribir KFC'ga sotasan-da. Shunda ham, no qachondir ne KFC sindiraman, o'zim bozorda kattaroq bo'laman. Sen qo'lingda ishlagan bo'ladi. Boshqa petit fabrikaga boradi-da. Shunaqa. Men o'shada mana taqqoslaydigan bo'lsak, endi plus minuslari bor. Mana batareyaga bo'yicha Samsung zo'r deyapman-ku, iPhone'ga qaraganda. Sirasini yaxshiroq-da. Kimdirga Android qulayroq, nega? Chunki u ochiq tizim unga bo'lish kerak, ishi uchun kerak bo'lishi mumkin. Ha, ishi shunaqa, unga ochiq tizim kerak. U xohlaysizmi, Android ni oladi yoki unisini ham, unisini ham oladi. Ochiq deganingiz nima? Ilovalarda dasturchisiz, dasturchisiz-a? Dasturchisiz. Siz dasturingizni hali home variantini tayyorladingizda, uni test qilib ko'rmoqchisiz telefonda. Ha, telefoningizga shunday aplikatsiyani tashlaysiz-da, shuni usunovga qilib test qilib ko'rasiz. Masalan, Androidda bu osonroq demoqchi. Ha, iPhone'da uni qilolmaysiz. iPhone'da siz polni hamma narsani tayyorlab, App Store'ga yuklab, qachon qilib ko'rishingiz mumkin, ofitsialni qilib. Bu nimaga hakerlar hujumidan nima qilish uchun? Qanaqadir dasturiy o'yinlar bo'lmasligi uchunmi? Nima uchun? Yo'q, bizga xavfsizlik uchun.
Bezopasnost xavfsizlik uchun anaqasi yo'lida endi marketing strategiya. Masalan qarang, hozir xakerlar hujum qildi ko'cha tagiga. Mashinist hozir internetda ko'payib ketgan-ku. Masalan, Telegramingizga har xil odamlardan kelyapti, qanaqadir fayllar kelyapti. Masalan, shtraf qildingiz deb-a. Shtraf qildingiz, bu yerda o'qisangiz oxirini APK yozilgan, lekin yoshi katta odam uni tushunmasligi mumkin-da. Shuni APK'ni ochadi, ustanovka bo'ladi. Nima deydi? Qaytadan shtraf qilmadi bo'ladi. Bilmay bosib o'radi-da. Shunday bosadi, bo'ldi. Telefoniga ustanovka bo'ldi, virus tushadi. Virus, masalan, kartasidagi pulni olib ketishi mumkin. iPhone'da ustanovka bo'lmaydi u. Yo'q. Mana bemalol o'sha farmatda ham. MacBook'da ham shunaqa-da. MacBook'da ham shunaqa. Mening bir tanishim bor, blogger u ham. Endi aytmayman qaysi kanaldanligini. Million podpishchiki bor edi. Kanalini ugonat qilishdi, YouTube kanalini ugonat qilishdi. Qanaqa deysiz? Masalan, aytib berdi menga. Men YouTube kanalimni Windows kompyuterda ana olib borardim. Kanalim Windows kompyuterda ochiq turardi. Bir kuni bitta kompaniya yozdi, sizdan reklama olamiz deb. Xo'p dedim, nech pul dedi. Men shuncha pulni aytdim. Ular birdan rozi bo'lishdi. Keyin menga reklama masalasi bo'yicha, mana reklama tezda tashlab beradi-ku, tezda hamma ma'lumotlar tashlab beradi-ku. O'shani WinRAR bor-ku, arxiv, arxiv tashlab bergan, nomini qo'yib, o'shni ochgan arxivni razvirkivirot qilgan, kompyuterga virus tushgan, virus tushgandan keyin kanalni o'g'ayat qilishganda kanalga har xil anaqa bet, met, nimalar bor-ku, o'shani masalan publikatsiya qilib tashlagan, korchi, mana shunaqa kanalni o'g'ayat qilishgan. Banga tushganmi? Banga tushmagan, banga tushishdan oldin u YouTube ni supportiga yozib, bu mening kanalim o'g'ayat bo'ldi. Kanalni bankga menga qaytarib berdigan 1-2 oydan keyin kanalni qaytarib oldi, lekin statistikasiga juda qattiq ta'sir qildi bu narsa. Odamlar ham ancha to'g'ri. Tushunyapsizmi? A Macda unaqa bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Mana WinRAR ochsangiz ham u virusingizni ko'rmaydi. Glukhoy ko'rmaydi prosta. U virus ham chiqib Ha, ko'rmaydi u Mac unaqasini. Virusni ko'rmaydi. Chunki u prosta o'qimaydi-da uni. O'qimaydi, yo'q. Chunki iOS emas-da u. Biz bloger odamga, значит, Apple ancha yaxshiroq ekan, chunki iPhone ham, Mac ham, chunki iPhone'da ham Instagram ancha yaxshi poddirishka qiladi. Chunki Android qaraganda, shu lekin bir xil payt yomon razrajat qiladi bor-ku. Android'dagi anaqa deb video qo'yib bo'lmasdi-da. Qo'ysangiz, 1000 zo'r sifatli qo'ysang ham xaroq tashardi-yu. iPhone'ni shuncha olganmiz-ku. Video tiniqroq chiqsin deb. Shunaqa men o'sha smisli, u Instagram bilan shartnomasi borligi uchunmi Apple'da nimaga unaqa? Kim bilsin. Endi bitta nimasi yo'q, uni rezoni yo'q. Instagramdan shartnomasi borligi u sal grubo aytilgan. Nega? Chunki Instagram 2010-yil chiqqan bo'lsa, yaratilgan bo'lsa, u izначально iPhone uchun qilinganda o'zi. Instagram Android uchun bo'lmagan. Instagram iPhone uchun yaratilgan. Keyin tortilgan. Keyin Android prosta Instagramni auditoriyasini yana rashid qilish uchun o'sha ikkita Kevin Systrom degan yigit o'ylab topgan o'rtog'i bilan o'sha Androidni ham qo'shamiz degan keyin. Auditoriyani ko'tarish uchun. Tushunyapsizmi? Bayada tushunarli. Mana videoga Instagram oldindan shu boylandi emas bo'lgan ekanda. Friladjen. Mana anu Clubhouse degan chiqdi sizdan, u ham faqat iPhone ga edi. Clubhouse. Yo'q ketdi, mana shu hozir esladim. Hayda yo'q ketdi. Hozir esladim, aytuvchi u вообще ijtimoiy tarmoqlarni sindirib tashlaydi deb. Endi karantin paytida hamma uyda o'tirgan paytda bir otib yordi, e undan keyin hech kimga kerak bo'lmasdi. Любой zo'r startup chiqadi bitta shunaqa. Bo'ldi, yoradi, hammani sotib. Ha, stressam. Twitterda olib qo'yadi, bo'ldi. Endi Twitter sutga berar ekan dedi. Ismi shu Twitter. Ha, hozir hech kimga kerak emas, yo'q, bo'lgan. Nima, Rossiya yana Skype'ga qaytamiz deyishdi-ku. Discord yopib tashlaganda. Yo, menimcha keyin ochildi degan eshitdim-man. Ochildi degan xabar. Discord bilan ishlaydi. Discord kim yopdi? Menimcha Rossiyaning o'zi yopdi Discord. Da, da, da. To'y. Anaqani. To'y Rossiyaning Discord o'zida yopdi, Roskomnadzor yopdi. A, ular chunki Yandex'da shunaqa narsa paydo qilyapti-da, hozir Yandex'ning o'zini sun'iy intellekti bor-ku. Uni menimcha rivojlantirmoqchidir-da. Da, bo'lishi mumkin. Prosta men prikolda ko'rdim, Darius Adagoy. Bizga deydi, Skype'ga qaytamiz, bu keyin Skype'da ham yopishadi. Keyin bizga nimalarga qaytamiz, nima kaptarlarga qaytamiz. Kaptarlar birimizga uchiramiz deydi. Keyin taxtami, nayzami, nimadirlarni uchiramiz birimizga deydi. Hozir ularda YouTube ham bundoq olib qarasangiz yo'q-da. Chunki skorosti pasaytirilgan i VK video hozir nima oldinlab ketyapti. Nima? Qayerda qayotdi? VK video bor-ku, normalligina takoy nakrutka bo'layotganday tuyuladi bor-ku. Bo'lishi mumkin. Qarayman. Prosmotrlar ko'p. 1000 ta prosmotr, 1 million prosmotr bo'ladi. Komment 12 ta, 100 ta, mana shu bo'ladi-da. Ham chibidalar ham olib o'tib ketyapti oldinroq. Hali YouTube'da mana bu narsalarni sanashdan oldin. Endi menimcha VKontakte'ni o'zini ham ko'tarishmoqchi bo'lgan oldindan ham menimcha. Sotib olgan VKontakte label.com. Ha, to'g'ri proyektni sotib olgan. Mana masalan Davidich bor-ku. Davidich umrida byudjetni mashinadagi obzor qilmaganda, umrida qilmaganda, sog' bo'ling. Haqqas rost. Faqat YouTube'da qimmat mashinalar obzor qilardi. Masalan, Mercedes bo'ladimi, BMW bo'ladimi, gavno derdi.
Ben beni maktardı, gavno dedi de maşınlar nagla gapirardı. A VK'da şey? VK'da hazır bücretli maşınların abzorunu, Cherry'nin abzorunu çıkarken. Voya Free'nin abzorunu çıkarken. Bücretli maşınların abzorlarını çıkar yaptı. Ekskluzivni kontent ile VK'a kıl yaptı. Bunu bepulga kıladı bu resmi. Bunu bepulga. Lekan bana VK video bana adin ilova çıkarttı, onu yüklep koydum. Birikte rolikle, David işinde bücretli maşınların koruyucu kanak kıl yaptı kendim. Bari bir qanaqadir sal yaxshilangan. Mana bugun ko'rdim, ko'rmoqchi bo'ldim, qotib qoladi. Mana kadr qotib qoladi, ovoz ketaveradi lekin. Mashin xatoliklarini ko'rdim, i oxiri chidolmadimda chiqib ketdim keyin. Qarang, lekin uzrda mana YouTube yo'q deyapsiz-ku. Lekin mana bir xil mana stand-up kanallar bor, hali ham video qo'yapti, hali ham million prosmotr bor. Yo, YouTube yo'q emas, YouTube bor. Как будто bor, как будто bu yo'q-da, masalan, VPN bilan kiryapti. Yoki VPN bilan, yoki qanday proxy bilan, yoki anusini nima deydi, kachistvasini pastga qo'yib 240p ga qo'yib ko'rayotgandir. Masalan, podcast ko'raman desiz, sizga kachistva nima kerak? Qo'ydingiz, fonda o'ynayapti-da u. O podcast to'g'ri. I, Rossiyada blogerlar ham massiv VPN o'rgatishni boshladi-ku. Ha, nima masalada aytmoqchi edim. Hop, oxirgi paytda o'ylab qolganim, menimcha bizani bo'l O'zbek YouTube uchun Rossiyada monetizatsiya yopilgani juda foydali bo'ldi. Nimaga? Tushuntiraman. Pul nuqtai nazardan emas, hozir tushuntiraman. Fikrim. Oldin monetizatsiya bor vaqti e'tibor bersangiz, shunaqa videolar bo'lardi. Men sifat nuqtai nazardan aytaman-da. Sifatsiz, prosta za kadrda o'qilgan, qanaqadir g'alati ovoz, juda yoqimsiz, ovoz i prosta qanaqadir набор слов. Да, и просто ойлаб топам гапиришим мумкин, чисто просмотр деб хайп қилади, бошқа нарса қилади, просмотр кўп олади, майнсетда даҳшат, да, и ул скорее всего Россиядан туриб қилади бу ишни. Хоҳлаган гапини гапираверади, миллионлаб просмотр олади, майнсетдан фига пул олади, типа Россияда туриб. Россиядаги ўзбеклар кўради-да, уларга просмотр қилиб беради. Да, энди Раян Россияда майнсетса ёпилди, энди нима бўлди? Улар тўхтатди шуни. Жуда кам чиқаряпти. Чунки фонда йўқ. Энди Ўзбекистонда туриб, бу ерда proyektlarga pul tikilishi boshlandi. Chunki YouTube ancha bo'shab qoldi. Millionniklar jim. Hali ham ular millionnik, no jim. Nimaga? Chunki ma'no yo'q ularga kontent qilishda. Monetizatsiya ola olmaydi ular. Asosiy ularning nimasi? Auditoriyasi Rossiyadagi migrantlar edi. Ya'ni katta monetizatsiya olib keladigan ular jim. Demak, endi bu yerda proyektlarga pul tikilishni boshladi O'zbekistonda i biz ko'radigan formatdan vizual ham o'zgarishni boshladi. Ya'ni skorее всего hozirgi o'zbek youtuberi O'zbekistonda monetizatsiya yo'q, Rossiyada monetizatsiya yo'q, u reklamaga ishlaydi. Endi u qanaqadir ishi bo'lib turib YouTube ochadi, qanaqadir firmasi bor YouTube ochadi yoki qaysidir firmani YouTube'ga ochadi. Shunaqa. И бу, менимча, мактаб учун, зур мактаб, рақобат бордаш бўлди десам мен. Йўқ, мен айтмоқчи бўлганим, монетизация очилиб кетса, энди яна монетизация очилиб кетса, уже мен бу ерда мактаб шакллан бўлди-да. Масалан, сиз қанча ишни йиғиштириб, шундай миллионник бўлишингиз мумкин-да, монетизация учун ишлашингиз мумкин. Яъни бизда энди нолдан YouTube билан ишлаётган одамлар гапга қаратмас деган. Да-да, гўш пайдо бўлди, демоқ, нима деди, иш мумкинлиги YouTube-да. Ideyasi, chunki gigantlar jim bo'lib qoldi da. Va shu prosta ideyani tashlamoqchiman o'rtaga, nima deb o'ylaysiz? Endi qarang, masalan, O'zbekistonda monetizatsiya kuchayotganda, O'zbekistonda monetizatsiya yo'qsa, nima reklamadasiga qarab o'tirmaysiz dedingiz-ku. Men uncha bu fikringiz bilan qo'shilmayman. Nega? Chunki O'zbekistonda monetizatsiya yongan taqdirda ham, masalan, 1000 prosmotrga ana CPM bo'ladi-ku, RPMmi, CPMmi, kam bo'ladi. Ha, kam bo'ladi. Juda kam bo'ladi. Masalan, pokupatsiya sposobnostidan kelib chiqadi. Pokupatsiya sposobnostidan kelib chiqib, narx belgilanadi-ku, masalan, siz usulovni aytsak, nima YouTube'da target yoqmoqchi bo'lsangiz, amerikan screening uchun juda, masalan, bitta klikiga juda ko'p pul to'laysiz-da. Masalan, 1000 prosmotrga juda ko'p pul to'laysiz. Boshqa davlatga qilsangiz, arzonroq to'laysiz, masalan. Shu nuqtai nazardan, masalan, million prosmotrga qilsangiz, 1000 dollar tashlab bermaydi-da sizga monetizatsiya. Yo, hozir ham shunaqa qilmaydi-ku. U monetizatsiya ochilishini qanaqadir ma'nosi bo'lsa kerak-ku endi. Sal ko'proq to'lasa kerak. Sal ko'proq bo'ladi, lekin hozir siz xohlagandek, siz kutgandek bo'lmaydi demoq. Ha, bitta kanal bor. Bitta kanal bor, men bilaman. Millionlik bo'lsangiz, masalan, YouTube'da o'zingizni finansirovat qila olmaysizmi? Millionlik bo'lsangiz, masalan, monetizatsiya bor deyligi, millionliksiz. Agar hech kim tashqaridan reklama olmasdan faqat monetizatsiya o'tirsangiz, yaxshi pul ishlashingiz mumkin, lekin siz millionnik bo'lganingizdan keyin sizning rasxodlaringiz ham katta bo'ladi. U yetmasligi mumkin. O'sha aytmoqchiman-da, shu o'zingizni finansirovat qilishga qiyin bo'ladi. Spes vypusklar bu degan tema. Yo'q, qara. Misol uchun kanal, menda o'sha YouTube studiyasi bor kanal, deylik, bitta videosi 100 ming prosmotr bo'ldi. 100 ming prosmotrda где-то 80% ga yaqini, 70% ga yaqini где-то вот O'zbekiston, Rossiyada.
qolgani 80% ga yaqin ekan O'zbekiston, Rossiya, qolgan boshqa davlatlar. I shu 100 ming promotor bo'lgan, 50-100 ming promotor bo'lgan vypuskdan 4 ta bo'lsa bir oyga, o'sha $200 ishlaydi kanal. Rossiyada ham, O'zbekistonda ham monetizatsiya o'chirilgan. 20% ga yaqin promotorlar boshqa dunyo boshqa davlatlarda. O'shalar qiladi-da o'sha summa. $200 beradi. Endi tasavvur qiling. Agar boy 80% ham 0.1 sentdan bergan taqdirda ham, 0.01 sentdan bergan taqdirda ham, ma'lumki 2-3 ming haqida gap ketgan bo'lardi hozir. Demoqchiman-da. Endi biz uni hozir hisoblab ko'rishimiz ham mumkin. Biz uni hozir hisoblab ko'rishimiz ham mumkin. Masalan, men 100 mingni hammasiga ham ko'rsatmaydi-ku. Hammasi ko'rsatmaydi-da, bu aytayman. Men rus tilida kanal olib borgan paytimda, masalan, oyiga o'rtancha 1.5 millionta promotor yig'ilardi umumiy hamma roliklardan-da. Ya'ni uni vasalom ruslar ko'rardi, o'sha Rossiya territoriyasidan ko'rardi. Bu vaqt monetizatsiya bor edi. Bor edi, ha, u payt monetizatsiya juda zo'r edi. O'sha 1.5 million promotorga hammasi 1.5 millionta odamga reklama ko'rsatilmaydi-da. Uni g'azetada 70% ga ko'rsatiladi, ya'ni 70% kommersiyalki promotor bo'ladi. O'sha 70% protsentni sotnishingni olasiz-da, masalan, 1000 ta kommersiyalki promotorga nechta pul beryapti? $1 beryapti. O'shani hisoblab chiqsangiz, masalan, 1.5 million promotorga o'sha paytda g'azetada 1.5 ming, 1.700 to'la berardi-da YouTube promotoringiz uchun, masalan. Endi siz tasavvur qiling, rus nima auditoriyasida 1.5 million promotor qanchalik yig'ish qiyin-ku? Chunki konkurentsiya katta. E sizga qancha pul to'lanyapti-da? Tushunyapsizmi? Rossiyada o'sha payt gullagan paytda, ana monetizatsiya, O'zbekistonda hali endi ochilgan bo'lsa, narxi unaqa bo'lmaydi. Bitta promotor yoki 1000 ta promotor narxi unaqa katta bo'lmaydi. Va siz o'sha 1.5 million promotor yig'ib ham, siz xohlagan summani bari monetizatsiyadan ola olmaysiz boshida. Keyin industriya rivojlanib, masalan, televiziyadan reklama emas, hammasini YouTube'ni anonsiga tiqsa, pulni o'shanda keyin oshib ketishi mumkin. Ya'ni hozir biz monetizatsiya ochgan taqdirda ham sen выживать qilishing uchun yetadi, jit qilishingiz uchun emas. Masalan, yangi proyekt yoki masalan, aytaylik 3-3 bo'lib yurasiz-da prosta. Millionlik kontent ham 3-3 bo'lib yurasiz-da. Sifatli kontent qilaman desangiz, sizga mana sifatli mikrofon kerak, sifatli kamera kerak, svet kerak. Men bu svetdan bilaman nech pul turishini, masalan, qimmatda. Studiya arendaga olasiz masalan-da, yoki montajyor yonlaysiz, operator yonlaysiz, buni hammasi qimmat. Shunaqa qimmatlar. Qimmat. U siz monetizatsiyadan olgan plus shuni o'zini yopsa o'zi katta gapdi. A siz yashashingiz ham kerak-ku. Da. O'zi bir 1.5-2 ming dollarlik narsa bo'ldi-da o'zi. Ha, men hammasini ham aytmadim hali. Da. U ko'paytirsangiz, bu yerda suchi men boya aytmoqchi bo'lgan ideyam shundaydiki, lekin bu juda katta qadam bo'ladi. Da, tipa Rossiyada vot monetizatsiya o'chilgandan keyin bizdagi o'sha sifatsiz tuta og'ziga kelgan gapni gapirib YouTube qiladiganlar jim bo'lib qoldi. I bu yerda yangi maktab shakllanyapti. Sifatli YouTube nimaligini dam o'rganadigan, biladigan, yiqilib yana turadigan. I vot men shu ideyaga ko'proq olib kelmoqchi edim-da, finansdan ko'ra. Ya'ni ertaga monetizatsiya ochilib qolsa ham, mayli, ko'p bo'ladi, kam bo'ladi. Sifatli kontent, sifatli blogerlar ko'payadi. Anularga normalni raqobat bera oladigan nima, ya'ni biz auditoriya ham tarbiyalanib boryapti-da, demoqchiman. Ya'ni shu nuqtai nazardan Rossiyada monetizatsiya o'chirilgani bizga menimcha foydali bo'ldi. Yonsa boshlasang kerak. Biz ham yana Munisa Rizayeva homilador bo'libdi, bir narsa bilan video yana ko'paysa kerak bir qanchadir payt. Endi unaqasi polibon bo'ladi, nafaqat butun dunyoda bor uni. Lekin joyiga tushsa kerak bir qanchadir payt. Prosta hozir men e'tibor ber, любой proyekt men oxirgi 2 yilda qanaqa bo'lib ketdi, ya'ni nisha tushunilyapti, shu boshqa qanaqadir krupniy kanalni to'xtatib qo'ydi. YouTube bo'sh, nisbatan haligacha daje i proyektlar paydo bo'lyapti-da. Yaxshi ko'rib so'rasangiz, surishtirsangiz, u qaysidir kompaniyaning proyekti yoki qaysidir kompaniya finansirovaniya qiladigan proyekt, ya'ni qanaqadir shartnomalari, hamkorlari bor proyekt. Prodyuserlik proyekt. U prosta monetizatsiya uchun qilayotgan emas. Значит, bu degani, u yerda rivojlanish bo'ladi. Da, u yerda professionallar bor. Da, da. Kimdir professional yurdi. Ya'ni operator professionaldir, montajyor professionaldir. U prosta uyda kvartirasida roltunni yeb o'tirib prosta qamadi. Da, da. To'g'ri. I aytmoqchi bo'lganim, Rossiyada monetizatsiya o'chirilgani, bu yerda rinok rivojlanishiga qanaqadir hissa qo'shildi. Dvij qilishiga hissa qo'shdi u yerda. Mana men kecha o'zim bir izuchat qilib chiqdim, o'rganib chiqdim. Mana O'zbekistonda hozir bizlarni qo'shni davlatlarga qaraganda, mana Qirg'iziston bor, Qozog'iston bor, to'g'rimi? Youtuberlar, aynan tematik youtuberlar bor-ku, masalan, bizda nauchpop bo'yicha youtuberlar ko'pdi. Ko'p ko'payapti. Texnologlar bor, tam tarix bo'yicha blogerlar bor, to'g'rimi? Imenna o'zbek tilida qiladigan. Masalan, Qirg'izistonni yuzatib ko'ring, prompta talkovoy texnobloger topa olasizmi? Seriyozmi? Yo'qmi? Yo, masalan, magazinchi sotayotgan, masalan, yozdim-da, iPhone 16 Pro Max, obzor na kazaxskim deb yozdim.
bitta gina rolik chiqdi. U ham qing'ir qishiq kadrda ishlasa ko'rsatilmagan, просто anu skrinkasini olinganda bu yerdan siz aytganday azvuchka qilingan biskasini azvuchka. Na kazaxskim deb yozgansiz, qirg'izskim deb yozmagansiz. Na kirgizskim deb yozdim keyin. Talqov narsa chiqmadi. Agar masalan iPhone 10 tilida, o'zbek tilida deb yozing, sizga hozir sifatli videolar chiqib kelyapti-da masalan. Ha, masalan shunaqa, masalan, mana texnoplofni ham olsak, matematik haqida, iqtisodiyot haqida, faqat telefon haqida emas. Yo'q, qanaqa sifatli kontent bor? Xuddi shunaqa kontentni qozoq tilida topolasizmi, qirg'iz tilida topolasizmi, tojik tilida topolasizmi atrofimizdagi? Qozoqlar ko'proq podkastga berilib ketdi. Podkastga berildi, ular sketchlarga berildi, ular seriallarga berildi, film, ular mana tematik blogerlar именно o'zini tilida. Shunaqa. Ular rus tilida qilyapti-da. O'zini tilida emas, rus tilida qiladi. Shunaqa. Men bir ikkita qozoq blogini kuzataman. Jali ekoaktivizmga o'xshash blogi bor. Rostanam chiroyli yuritadi. Instagramini chiroyli yuritadi. Rostanam zo'r yuritadi. Dizayn hamma narsasi zo'rda, lekin podpishchigi boshqa bir yildan beri o'smaydi-da, 60 mingta, 70 mingta. Shu 70 mingta odam ko'radi lekin videosini. Rus tilida qilaman. Ha, rus tilida qiladi. Rus tilida qilganligi uchun ham shunday-da, chunki u juda ham katta okeanni ichida-da. Tushunasizmi? Lekin yaxshi qilishadi-da, bizaniki masalan, bizani ekoaktivistlardan ko'rib ancha har bitta fikrini zo'r obosnovat qilib beradi, tushuntirib, grafikalar bilan, boshqasi bilan. Bozor to'yinib ketganda unaqa kontentga. Уже qancha odamlarning ko'ziga unaqa narsa o'tirib-o'tirib, уже очередноysi qiziqmasdi. Tushunyapsizmi? Abzada aytdim-ku, endi shakllanib kelar. Kim birinchi bo'lsa, o'sha istiqob qolib ketadi. Agar oxirgacha turib bera olsa-da. Chunki birdan uchib, birdan tushadiganlar ham bordi. Kontentda eng muhimi doimiy qilish kerak, turib bersangiz bo'ldi o'sha etapigacha. Mana boshlanganda siz chiqdingiz, sizni hamma tanidi. iPhone bilan mana bu kishi assotsiatsiya bo'lar ekan. Nauka bilan bu kishi assotsiatsiya bo'ladi. Keyin siz o'sha постоянно dalbet qilib tursangiz, uni nima mavtok bilan pax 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 urib turaversangiz, siz kecha ham bordingiz, 3 yil oldin ham bordingiz, bugun ham borsiz bozorda. Siz emas, agar siz bir paydo bo'ldingiz, yo'q bo'lsangiz, sizni oldingiz boshqa odamlar yopib ketaveradi. Lekin nima? iPhone bilan menimcha o'zbek blogerlarda siz menga assotsiatsiya kerak. Tushuntiraman nimaga. Chunki men iPhone ni olgan vaqtim men iPhone deb iPhone 14 deb tam qidirganman, rus tilida ko'rganman. Rus tilida ko'rganman, no men boshqalarni rus blogerlar. И sizni bir ikki marta rekomendatsiyaga chiqarganman menga o'zbek tilida. И bir ko'rganman, ikki ko'rganman, и faqat sizda iPhone haqida videolaringiz chiqarganda, men deb itak можно что ли? Unaqa ham qilsa bo'ladi, men deb настройкага kiraman, videoni qo'yaman, настройкага да. Bir paytlar o'ylardim oldiroqda, 2-3 yil oldin texnoblogerlar telefonni faqat reklama qiladi deb tasavvur bo'lganda, deb o'yladi hali. Kompaniya pul beradi. Masajaga qaytgandan keyin tushundim. Faqat reklama qiladi deb o'yladim, ko'rmaganmanda. Ko'rsam ham majbur bo'lib nimadir olmoqchi bo'lsam ko'rganmanda. Keyin shu o'tgan yildanmi sal aktivroq Fariz akanikini, siznikini, texnoblogni e'tibor berib qarandi. Yomon polezn narsa ko'pda. Fariz akaniki yaqinda iPhone'im zaryad tez bo'lib qolardi-da. Оказывается, кирип битта нарсани ўчириб қўйсанг, просто данныйни камроқ ерган, батарея кўпроқ етар экан-да. Жуда катта савоб тегди, масалан, менга-да. Шундан бери дуо қўйирман, фариз ака, масалан. Ну, шунақа, менда фикрим ҳозир анча ўзгарган-да, технологер. Чунки технологер билан шахсан гаплашиб кўрдингиз-да. Масалан, кўпчилик ўйлайдики, масалан, мен ҳам кўзга таниб қолса, шунақа кўпинча бўлади. Эй, ака, сиз iPhone реклама қиладиган айтса деди. Қанида билмайсизми? Қанида manga pul to'lasa shu uchun ambassador bo'ldi. Ne to'q iPhone, telefonlar reklama qiladigan bo'lasan, nasam deli u reklama qilishmas. Men o'sha telefonni qaysidir ma'noda ozgina bo'lsa ham ishlatib, o'zimdan sinovdan o'tkazib, uni yaxshi yoki yomonligini aytib beradigan odamman-da, grubo qilib aytgan. Bu bitta направлениелерimdan biri. Kontent. Bundan tashqari mana boshqa texnologiyalarni ham qanaqa ishlashini tushuntirib beradigan rubrika ham bor. Там распаковка рубрикалар бор. Одамларга масалан, просто телефонни, янги телефонни шиқ-шиқ-шиқ-шиқ очганингизда ўзи такой асарда. Ҳа. Ўша нарх наса распаковка отдельный рубрика бор, масалан. Энди айтдим-ку, границасини асли очиб бораверамиз, мана дроп тест рубрикаси бор. Дроп тест кайфлагин. Лекин бир одамнинг юраги оғрийди. Шунақа-шунақа. Дроп тест қайси бири яхши кўринади? Фақат iPhone билан яхши. iPhone билан дроп тест қилсангиз, кўп одам кўради. Boshqa telefon bilan dropda sizga hech kim ko'rmaydi. Qimmat deb o'ylayman. Men miyasida assotsiatsiya bor-da, uni demak yo'lga tashlayapti. Men bu zo'r blogerman. Birinchidan qimmatligi uchun, ikkinchidan iPhone'ni singanini ko'rsa ko'p odam mazza qiladi. Rostdan. Samsung'ni sindiring.
Samsung sindirsiz unaqa ma'no bo'lmaydi, nima deydi? Ay, buni qimmat bo'lsa ham, qimmat narxi. Aka, siz qachon boshlagansiz mana shu blogni? O'zingiz o'zbek tilidagimi? Ha, o'zbek tilidagi. 23-yilning boshida boshlaganman. Siz ham masalan, siz boshlagan paytingiz boshqalar ham bo'lgan-ku. Xet bo'lganmi? Bla bla bla, kopya pasta qilib sam yo'l bo'lgan. Yo'q, xet bo'lmagan. Auditoriyalarini ko'rganda kommentlarini, men hozir kekincha yo'llab просто комментарийлерди кўрдим да. Ҳозир YouTube'dagimi? Ҳа, просто нито нарса кўрсам, типа, сўраб кўраман дедим да, қараямо, нима? Такой, как будто бир, нима деди, 50 йилли қадрдон да, ана чиқаринг, яна чиқаринг, бу қанақада қарада? Майли, масалан, дейлик биз тарих ҳақида қандай рубрика қиламиз-ку. Э, мана бу ҳақида ҳам чиқар, мана бу ҳақида ҳам чиқарса тушунасан-да, қанақадир история ҳақида гапирib беришган холайди-да. Сизга телефонларда яна чиқаринг дейди-да, телефон модели номиди. Просто видео яна чиқаринг деворади. Мен такой едим. Йо, мен бабир. И хар хил одамларда. Просто видео чиқаринг. Йо, YouTube да аудитория ҳам жуда ҳам адекватный, лояльный. Чунки негатив билан ўчириб тураман, энди сиз ўша керак ўша. Негативга жавоб бериш ҳам мумкин бир ҳиқат. Жавоб бераман, майли, агар мана шу нарсангизни асосла беринг, агар ҳақиқатан ҳам анаққа конструктив бўлса, мен унисан тўғрилаб кетаман. О, конструктив негатив ҳисобланмайди, энди. Йо, қаранда, сиз прям негатив бўлади. Биз ўзбек, мен просто мизга нимадир тегиб қолган бўлса, мантига нарса тегиб қолган. Биз ўзбек негатив ҳақида гапираймиз. Ўзбек негатив, нима дейди, бунақа бўлиши мумкин. Просто кимдир келиши мумкин, эккалинг ёқ деб кечиши мумкин бўлди. Қанақа конструктив сиз тўғрилаб ҳам бўлади, қанақа ҳам бўлади, унақаларга мен жавоб бермайман. Унақаларга бошқа одамларнинг ўзи жавоб бериб, бир-бири билан уришиб кетади. Sen ne yapsan, ona ham naha edip. Bize negatifle şuna kadar tikta momentle böyledi. Odam normal narsa yazdı. Prosto ya okurda ya başladı. Ne madir sukingen böyledi. Şuna kadar. İte koy. Ben ola bilen yaplaşık görgen mi? Naha bilen yaplaşık görgen mi? Evet, tamam. Liçkası yok, liçkası yazarsız bitti. Ne madir ya ahval, nasrinin yok mudu? Gülbül yuvarayım mı? Yazarsız. Keyin, aka, kechirasiz, sizga hech qanaqa anaqa ham yo'q, pretenziyam yo'q, prosta prikolga yozdim, sizni e'tiboringiz jalb qilish uchun deydi, bo'ldi. Voy bla. Prikolga suke, banda jostko. Shunaqa. Birdan, masalan, lichkizga ham qanaqadir sassiq narsalar yozadi-ku, okey, prinyat deb bitta javob berasiz-ku, birdan prinyat bo'lib qolsa qiladi. Ha. Tushunyapsizmi? O'ylaydiki, men o'yladim, siz umuman javob bermaysiz, shuning uchun shunaqa narsa yozib qo'yadim deydi. Kibr deb o'ylagan. Ha, kibr. Ama kirib polni direktga kim nima yozyapti, hammasini o'qib o'tiraman-da, hammasiga javob bermayman, lekin kim nima yozgan bo'lsa, hammasini o'qib chiqamanda. Shunaqa, o'qib o'tiraman. Qo'l. Haqiqatda anaqada blogerlik uje nima deydi? Kasb darajasigacha professionalni. Men o'qiy olmasdim masalan. Imamchi negativ yana nima deb yozilsa kerak, kirayapti, hamma maqtovrabdi, maqtovradi, a u hamma deb bo'lishni xohlamaydi-ku. E u yomon yozadi. Tipa, u hammaga o'xshagisi kelmaydi, u boshqacha dunyoda. Yaxshi yozadiganlar, men shu negativ ko'rmadim, shunga so'ram boshida bo'lganmikan, keyin auditoriya o'tib ketganmikan deb. Endi hayron qoldim. Men boshlaganimda negativ bo'lmagan, nima uchun? Chunki men rus tilidagi backgroundim bor edi-ku. Va rus tilida qilsam, O'zbekistonda yashaydigan rus tilli odamlar ham o'zbek tilini biladi, ham rus tilini biladi, ular ham ko'rardi-da mani. I o'zbek tilida boshlagandan keyin ko'pchilik yozdi, aka respekt, o'zimizda o'zbek tilida boshlabsiz, rus tilida ko'rib borardim. Shuncha yildan beri o'zbek tilida boshlab zo'r qilibsiz. Sizni poddershka qilamiz. U juda ham issiq prinyat qilgan auditoriya. И manga sal oson bo'lgan o'zbek tilida ham boost qilish. Nega? Chunki men baribir rus tilida qilsam qanaqadir уже нима борадида база борадида оша база аудитория бошда келган оша продвижение қилишга ёрдам берган ундан ташқари инстаграмдан гонят қилганманда бошда аудиторияни нега рус тилида бошлагансиз ўз бошда рус тилида бошлаган чунки мен детсадга рус тилида рус тилига борганман мактабга рус тилида борганман лицей рус тилига борганман университет энди ingliz tilida bo'lgan, biz aslida ruscha o'zbekcha. Westminster. Endi ruscha yozishni nima jamiyatda o'sib kelganman-da. Masalan, yashaydigan Samarqand shahrida yashaydigan regionimizda ham aslida armani, o'ris, o'shlar bilan yashaganmiz. Shuni hisobiga ko'p ruscha gaplashganmiz. I mani o'ylashim bor-ku, shu oxirgi yillargacha rus tilida hali ham shunaqa rus tilida o'ylayman-da. Birinchi rus tilida predlojeniya tuzlab, o'zbek tilida gapirish kerak bo'lsa, uni keyin tarjima qilishim kerak o'zbek tiliga. Lekin o'zbek tilida ancha tez ravon gapirasiz. Hozir shunaqa yaxshilandi-da. Undan mana o'zbek tilida blog ochishimdan oldin juda ham qiynalardim. Ikkita predlojeniya bir-biriga to'g'ri ulab keta olmasdim-da. Birinchi o'zbek tilidagi roliklarimni ko'ring-da. O'shanda bilib olasiz. Ha, men anda oldin shunaqa bo'lardi-da, nima stilistika nuqtai nazaridan qiynalardim. Men ham tipa rus maktabida o'qiganman, universitetda ham rusda.
Hozir menda kamroq bu narsa, stilistikada qiynalardi, masalan, gap tuzilishi bor-ku. Masalan, chapasiga tutish. Kesim oxirida bo'lishi kerak, deylik, menda boshiga kelib qoladi. Sen hali ham to'g'ri gapirmaysan. Endi rus tilida yana bir boshlagan sabab, birinchidan men aslida rus tilida gaplashganman yoshligimdan i menda anaqa bo'lgan, uyalish bo'lgan anonga. Ommaga chiqishga, hozir men o'zbek tilida qilish degan narsa miyaga ham kelmagan. Kelgan bo'lsa ham, hozir o'zbek tilida qilsam uydagilarim ko'radi, qarindoshlarim ko'radi. Ular nima deb o'ylaydi? Rus tilida qilaman, hech kim ko'rmaydi. Kim ko'rsa, u yerdan ko'rsin, mayli, mana shu yerda bo'lsam ishim qilib yuraveray. Men rus tilida o'ylanmasdan rus o'zim na avtomat, na avtopilot rus tilida boshlanib ketganda, tushunyapsizmi? Bu payt o'zbek tilida qilsam kim ko'radi? O'zbekistonda internet u payt uncha rivojlanmagan edi-da. 2014-yillar. Qo'shiqlarni Bluetooth orqali tashiyotgan paytlarimiz. Endi jamunchalik emas. Jamunchalik emas. 2011 deyapsiz. 2014. U payt iPhone 6 chiqqan. iPhone 6 chiqqan. Men bilmayman, 2019-yilgacha qo'shiqlarni bilasiz. iPhone 6 chiqqan paytda men iPhone 5 ni kitoyskiy versiyasini ishlatardim o'sha payti. 2014-dami? Kitoyskiydi, takoy. Anaqa. Sizlar shunaqa bo'lganmi? Anaqa, zvizdadan maqsadda. Man shu 2014. iPhone 5 chunki hamma kinoda iPhone 6 chiqqan paytda o'zbek kinoda ham chiqadi, kino hammasida iPhone 5 telefonni ma'lumot ushlab turardi-da. Tak ponta dedi-da. S Gold. Sveti ham shunaqa bo'ldi. iPhone 5S-da. Ima men ham ishlatganman xuddi o'sha yilda, no menda problema bo'lgan, men 3-chi kun buzib qo'yganman uni. Qanaqa men unga kompyuterga ulaganman-da, i kompyuterdan ko'p narsa o'tkazib olganman. Qarayman, pamet to'lmaganda. Joy bor debdi. Tashayman, o'zgarmayapti. Men aytaman, bizgranichniy. Akamga aytaman, aka deyman, tipa tashayman, to'lmayapti deyman. Ha, bilmadim, akam ham unchalik yaxshi tushmasdilar. Nima deydi? O'zini xraneniyasi bordir-da debdilar. Aytaman, u deyman, o'zini xraneniyasi yana olib qo'ysa edi deyman. Qancha qo'shiq tashayman bunga deyman. Tashadim-da. Simdan bitta o'zim o'chib qoldi-da. Bo'ldi, uxlab shu bilan. Yonmayapti-da. Deyman, yo'q hamma deyman, yonmayapti, вообще yonmayapti-da. Просто ноль отклик. Зарядка сама. Keyin nimaga ustiga olib bordilar akam. Короче, usta aytib pamet kuygan debdi-da. Bo'ldi, короче, pamet kuysa bo'ldi ekan. Tikla bo'lmasa kerak. Kitaysk menda ham nimadirlar ishlamasdi. Unda 3 kun ishlatganman. Mamtida knopkasi bo'lardi-ku. Unda bosib boshqarilardi. iPhone 5 ga. Menda o'sha knopkasi bir xil payt ishlamay qolardi-da. Safe touch. Ha, o'shanaqa narsasi ishlamay qolardi bir xil. Men o'ylay agar uzoq vaqt davomida ham iPhone shunaqa bo'lsa kerak deb o'ylaganman. Ko'rdingizmi? Birinchi marta sizni fake iPhone bilan nimangizni buzib qo'ygan. Men yomon ko'rib yurganman iPhone. To'xtab o'zim olib, olmagunimcha qo'rqib yurganman. Rostdan shunaqa? Menda ham shunaqa. Chunki iPhone bo'lmaydi, Android yaxshi. Androidda hamma narsa dostupniy degan fikr bo'lardi-da. Yoki mana shunaqa bo'ladi. Men sizga tushuntirib beraman. Kimdir iPhone olmoqchi bo'ladi, davay mayli, shu iPhone'ni o'zimda test qilib ko'ray deydi, Android ishlatib keladi-da. Arzonroq bironta 300 marta refurbish bo'lgan iPhone'ni sotib olish mumkin. Kimdir aldab olgan bo'lishi mumkin. Arzonroq bitta ishlatib ko'raychi deydi. Yo, batareykasi atvalyotsa qiladi. Yo, Touch ID ishlamaydi. Yoki shunaqa telefon tushib qolgan, birinchi iPhone shunaqa tushib qolgan. Undan razichirovatsa qiladi, boshqa iPhone umrimda olmayman deydi-da. Agar yangi, mana yangi iPhone olsa, korobkadan hamma joyi soz bo'lsa, u unaqa fikr bo'lmaydi odamda. To'g'ri. Kстати, nima bo'yicha? Nima hozir prosta xayolim kelib qoldi. Lazer bo'yicha men ko'p reels ko'rib qoldim oxirgi paytda. Lazer? Lazer tutsa nimaga? Kameraga. O'sha iPhone bilan ko'rsatibdi-da. Kuyib qolar ekan polnisiy kamerasi. iPhone 15 haqidami? Mish-mish chiqib ketuvdi-ku. Prosta lazer bitta tutsa bo'ldi. Yoki iPhone 5 tasvirsizgami? Yo'q, men kamerasiga olib turgan paytda kanserlarda ham qanaqadir yashil lazer nuri bo'ladi-yu, ultravinyosh. O'sha nur tushsa, lazer nur tushsa, kamerasi kuyarmish degan internetda shunaqa men yaxshi mifdi. Yo'q. Короче, qizil lazer emas, men kichkina qizil lazer chiqardim. Oddiy lazer emas, professional lazer. Infrakrasniy lazermi? Da, qizil lazerlar ham har xil mamlaqa joylarda aylanadi, konsertlarda narsa qiladi-ku tepada. O'sha narsaga tushib qolsa, tepib qolsa, tipa nima qiladi? Chunki bittasi konsertda video olib turganda iPhone'da o'sha yashil qanaqadir juda ko'p video ko'rdim, o'sha nur bo'lganda tushganda kamerasi qanaqadir tuzut bo'lganda ishlamay qolgan. Lekin aka Instagramda 500-600 minglik podpiskalari bor bo'lgan ba'zi blogerlarda ham ko'rdim o'sha narsani. Tekshirib ko'rish kerak. I ular lekin professional lazer haqida gapiribdi. Mana qizil biz mana tushirib turgan lazer haqida emas, da professional lazer haqida gapiribdi. Top kering shunaqa lazer, men iPhone'imni tekshirib ko'ramiz. Ko'ramiz endi. Menda bor yana iPhone'lar bor. Sotiladi. Sotiladi. Anaqalar sotilsa kerak, uzunlarda ham bo'lsa kerak. No, nima deganda? Bunaqa oddiy lazerlarda emas. Professional lazer bo'lish kerak, prem.
bilmadim, tekshirib ko'rish kerak. Endi har xil narsa bo'lishi mumkin. Har xil narsa. Bir qiziq ko'ringchi, hali shu tema bor. Prosta o'l qaym sal yo'q. Yana bitta mif bor. Masalan, iPhone'ni mana mumkinmi? Telefoningizni. Mana qarang, mana bu yerda qoshi bor-ku. Mana bu qosh bor-a. Mana bu qosh. Mana ko'rsating. Mana shu qoshning ichida Face ID, infrakrasnoy port, yuz-yuzni ko'rish uchun-da bor. Mana qaraganingizda qop-qorob turadi. Lekin kamera shuni tushursak, через kamera ko'rsa bo'ladiki, qizil narsa yonib o'chayotganini ko'rsa bo'ladi-da. И мен телефонны кадрда көрсәтеп ролик кылган пайтымда һәмеше комментарийга язышады. Э, ака, телефоныгыз үстендә нимадыр кызыл янып өчәпти, кана кылса булар шуны дияпти-да, кана кып яндырып өчерсә булар дияпти-да. Мен шу сорауларды алып-алып ахыры рус телдәге каналымда оша пайт булганда, да, дәлне ролик кылганмын. Кана кылып iPhone'ın qoshidagi qizil nurchasini yonib o'chirsa bo'ladigan rolik nazvaniya qo'yganman-da. Ichida aytganmanki, to'shtu bu infraqizil nur, buni ko'z ko'rmaydi, buni kamera ko'radi. Tushunyapsizmi? Mana shunaqa narsa. I xuddi o'sha yerda bittasi o'sha narsani anoqigan kameradan ko'rsatganda yonib o'chyapti-ku o'sha narsa. iPhone was всегда подкрит deydi. Va ну, Snowden'dan keyingi bo'lgan tema-da. iPhone was не подкрит, он просто qariydi. Ano, infraqizil nuri bor. Siz masalan telefoningiz yuz qarab turganligini ko'rib turadi prosta. Ya, Snowden temasidan keyin ko'pchilik tushunib qolganda, telefoningiz filmda ko'rsatgan-ku, narsa yonib qolsa, значит, kimdir sizda videoda. Masalan, FaceTime noutbukda, MacBookda FaceTime yoqsa, qizil narsa yonib turadi-ku. Shunaqa o'rganli qizil fonarik, a, bu yerda infraqizil narsa bor, infraqizil nur bor, port. O'sha nima qiladi? Ishlagan paytda shunaqa, uni ko'z ko'rmaydi. Balki rostdan ham rasmi ular. Yo'q, datchik ekran датчик слежения за лицом бор, масалан, телефоныңыз жиреңдейді-ку, звучный режимді. Тын-тын-тын-тын болады. Үзіде көрсетсіз, пасаяды. Ата зор қылып алды. Такой, айтапты да, ФБР-ге. Короче, Акбар нима қылыпты, күзет қозыр депті да. Киеу келепті, обедін опке оян пончикшасына, ФБР агенті шыншылепті да, наса қылыпты. Акбар битте оқайпты, Акбар туалетті отырыпты да, бәлі, депті. Yo, tipa. Ya, odamlar o'ylaydi, savob nima keraging bor sani, tipa. Da. Nima keraging bor? Ya, agar haqiqatdan unaqa bo'lganda bor-ku, u shunaqa ommalashib ketardi. Endi uni iloji yo'q bo'lsa kerak. Uncha narsani qanaqa qilib saqlaydi? Nega kerak keyin u? Odamlarni faqat boshqa narsalarni. Insight aytaymi sizga? Endi hozir pont deb ketmasin. Amerikada bo'lgan paytim ham yaxshi ko'rak Amerikada bo'lgan. Ya, mayli. Florida ko'chalarida yurgan paytim. Xullas, MacBook'im bo'lgan, hali ham bor. 2014-yil производство MacBook bo'lgan. O'sha olib borganman i ishlab o'tirgan paytimda nimadir research qilayotdim-da, nimadir izlanayotdim, qaysir tema bo'yicha. I yo'q joyda MacBook shuna qop-qora ekran bo'ldi-da. O'chib qolgandek bo'ldi, lekin klaviaturasining pasvetkasi yonib turibdi-da. Zaryad o'chgandi. Yo'q, zaryad o'chmagan, zaryadi bor. Tokka ulangan. I nimasi o'chib qoldi. O'chirib yoqyapman, ana perezagruzka hard reset bermoqchi bo'lyapman, bo'lmayapti. Men aytdim, MacBook bunaqa bo'lishi kerak emas-ku, MacBook ham virus tushishi mumkin internetda o'tirganingizda. Keyin endi siz Amerikada bo'lganingizda Apple ga to'g'ridan-to'g'ri telefon qila olasiz-da. Nimasiga, supportiga. Telefon qildim, men paloncha pistonchi, men shunaqa problema bilan uchradim, nima qilay dedim. Mana buni qilib ko'rdingmi? Ha, buni qilib ko'rdingmi? Ha, buni qilib ko'rding. Ha, foyda bermadi. Keyin hozir sanga bitta instruksiya tashlaymiz, mana shuni qilib ko'r dedi. Xo'p, tashadi, qilib bo'lmadi. Keyin oxir aytdim, men nima qilay, servisga boraymi dedim. Yo, stoy dedi. Chapacha qildi dedi. MacBook'ning orqasi seriya nomerini bizga diktovat qildi dedi. Xo'p. Shuni diktovat qildim. Keyin trubkani qo'ymay tur dedi. Tokka ulangan MacBook ham ulangan. Bo'ldi, hozir qarab tur dedi. Shuna ekran yondi. Mishka shunday qimirlayapti. Ola ichida bir narsalar qilyapti. Do'st tuzyapti bo'ldi, mishka to'xtayapti, все, испортил deyapti. Chepilla. Mana shunaqa, men ko'rib jinni bo'lganman o'shanda. Значит, ularda hamma narsaga do'sti bor. Tushunyapsizmi? Endi men o'sha yerda bo'lganman. O'sha yerda o'zida bilmadim endi qanaqa qilib ular do'sti bo'ladi. Men endi amerikanskiy Wi-Fi'ga ulanganman, masalan. Endi bilmayman, undan chiqib nima qolam, qanaqa qoladi. Serial nomerni diktovat qilsangiz, do'st bo'lgan. Bilan TeamViewer bor-ku, bilasizmi? Bitta kompyuterdan ikkinchi kompyuterga boshlash mumkin. Ya, AnyDesk bor. Ha. Shunaqa. Yo, xo'p, u uchun siz alohida do'st berasiz-da. O'sha ilovani o'rnatish kerak. Yo, u so'raydi sizdan. Siz diktovat qilasiz-ku serial nomerni. Aytadiki, yoki servisga olib kelaydi. Yoki deydi, ti razrishayish dostup deydi, privacy'ni berasanmi deydi. Endi qarang-da, bu obichniy manchi holatda.
no reyni kerek qoqlab qo'ygan vaqtda znajist olasan mumkin bo'ladi. Menimcha shunaqa. Yo'q, nimani oladi kirib? Sen haqingda dani hammasi bor-ku. Men haqimda gap, men haqimda emas. Kerakli odam haqida oladi demoqchiman. Endi qaysi kerakli odam qaysi serial nomeridagi nimani ishlatib yurganini qayerdan biladi? Cheriz balki Google orqali boshqa narsa orqali. Ha, juda qiyin o. Endi ularda baza serial nomerlari bazasi bor, to'g'rimi? Safari orqali da. Bazasi bor, lekin qaysi odam mana Pistonchayev palonja qaysi serial nomer telefon ochdi, qayerdan biladi? Ikkin Apple bu kichkina kompaniya emas-ku, katta kompaniya-ku. Unaqa narsa, elementar narsaga obro'sini tushirmasa kerak. Trillion dollarlik kapitalizatsiyali kompaniya obro'ni unaqa narsaga risk qilmaydi. Lekin mana shunaqa bo'lgan, jiddiy bo'lganman. Qanaqa yomon tomonini o'ylamasiz? Qanaqa qilib bunaqa bo'lishi mumkin? Zaysh hamma danlar unda bor ekanda deb o'ylaganman, bilasizmi? O'shandan keyin nima deydi? Imminna qanday aytsam sizga, MacBook'da endi ولیس MacBook تو شناخت بکنم زنگ، اما iPhone دیم شناخت بولیش ممکن ده دیولیس تکین. ای اشته تکیانیز ده، اوه ایمن آمریکا ده بگن ما شناخت نصب بگن که بلکه ما آمریکا ده بگن لگی میشوم برای دوست پول ولیان دور دیگه خیلی نیم کت کنده. یعنی من بلم آدم. ای آمریکا ده بگنم ده، ای تاکم اختیار راه بوله لیش نیاز. آن خا MacBook تو اشته ماستن. Mashina qilib faqat montaj uchun ishlatgan. Hozir boshqa tomonni o'ylasangda. Yo'q, boshqa tomonni o'ylasang, mana shaxsiy daxlsizlik bor. Bunga sparimmi? Bu muhim va bu qo'rqish kerak. Bo'lish kerak odamda bor, to'g'rimi? Bo'lish kerak. No, endi pozitiv nuqtai nazardan olsangda, birinchidan sizda ishingiz tez hal bo'ladi. Mana ishingiz tez hal bo'ladi, lekin qo'rqib qolasiz-da. Ikkinchidan, bu xavfsizlikni ta'minlashga ham normalni foyda beradigan narsa. Masalan, lub odam topaman deb topadi-da. Ya, ya'ni siz o'zingizga to'g'ri bo'lsangiz, siz qo'rqadigan narsangiz yo'q odam. Da, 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 da. Shu nuqtadan nazaran yib chiqib. Pasuchda. Va prosta shok beradi sizga bu narsa. Shok holatga tushasiz-da. Shokka tushasiz. Mana hozir ham og'iz ochilib qoldi. Men ham hayron. Ha, vobshe jinib qoldim. Agar rizq qilasiz. Men birinchi marta shunaqa Anydesk'da birinchi ishlatib ko'rganimda shunaqa bo'lganda. Aniq bitta auditorga shogird bo'lib ishlardim. Meni ofisga tashlab ketardi, o'zi boshqa joyda ham ishlardi-da. Keyin men buni tushunmay qoldim, qanaqa qilib aytsam Excelda qila olmay qolardim-da. Keyin telefon qilardi-da, men buni o'rnatdi-da. Keyin bo'ldi, qanchadan qo'lingga oldi-da. No, ekranda kursor qimirlab, Excelda jadval o'zgaryapti-da. Jinni olib qo'yganman-da. Shunaqa qilsa bo'ladimi deb. Birinchi marta ko'rishimda, miyam qiziqmas. Endi biz privacy deyapmiz-ku. Masalan, endi aytaylik, noutbukingizning ichida pasport danlaringiz bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Serial nomerlaringiz bo'lishi mumkin. Ularni olib ketsa-chi degan xayollarga borishingiz mumkin-da. Lekin o'zimiz qo'sh qo'llab bitta galochka olish uchun pasportni shunday topshiryapmiz. Ha, ha, ha. Masalan, kuklani topshirib qo'yamiz. Endi u anaqada, u kompaniyaga ishonganingiz uchun-da, shu bilasiz, sizning pasportingiz olib, sizning nomingizga kredit olib. Lekin qilish mumkin-ku. Yo, kredit olmaydi, mayli, lekin masalan, prosta bitta narsa bo'lishi mumkin, anaqa o'tirgan xodimi bor-u, o'sha yerda sizning do'sti bor xodim, ma'lumotingizni sotishi mumkin. Da. O'sha xavf bor. U lekin kompaniya masalan boshqa narsaga ishlatmaydi u, aniq. Bu katta kompaniyalar katta unaqa riskga bormaydi, lekin shu narsa problema bor, danni sotish bor. Ko'p-ku O'zbekistonda ham bor, ayniqsa hozir juda ko'p ora-orada. Yo'q, bo'yicha masalan bitta klientski bazani sotadi. Instagram amerikansk kompaniya bo'lib turib, masalan, butun dunyodagi mana nechta odam galochka olgan bo'lsa, endi o'zi pul to'lab, nechta o'sha hamma odamning pasport danlisi bor-da. Bu qaysi davlat bo'lishidan qat'iy nazar. Tushunasizmi? Qaysidir ma'noda vlast bor-da kompaniyada. Shuning uchun ham mana Amerikani demokratiyasining kuchli tomoni shundaki, har yili, mana yaqinda ham, har yili emas, bir qandaydir katta problema bo'lganda, sotsializatsiya hammasini egasini chaqiradi. Ya'ni masalan, egasini yoki siyosini eng katta odamini chaqiradi, senator o'tirib so'roq qiladi. Nimaga mana bunaqa, nimaga mana bunaqa deb. Ham yaqinda ham bo'ldi, TikTok tikini chaqirib, ozroq prikol bo'lib ketdi-yu. Xitoy kommunistik partiyasiga aloqangiz bormi? Yo'q dedi. Xitoyda yashaganmiz, yo'q dedi. Hurmatli senator, men o'z davlatimda Singapurda 2 yil harbiy xizmat o'taganman. Men Singapurlikman. Xitoyga hech qanaqa aloqam yo'q, Xitoyda yashamaganman. Yo'q, Xitoy kommunistik partiyasidan pul olganmisiz deb savol so'rayapti-da yana. Shunchalik ezmanani so'raydi. Bitta savolni qaytarib beraveradi. Ha, Zuckerbergni ta'sir gap davlashib qolish mumkin. Yerga urib tashladi. Qaysidir qizlarni, короче, gol rasmlari tarqab ketdimi? Juda ko'p bo'lgan. Zuckerbergni debmi? O'sha Facebookda, Meta'dan tarqaganda, keyin senator so'radi-da, uzr so'raydizmi men bu odamlardan dedi. Ha, uni ko'rib bo'lgan shunda keyin. Mark Zuckerbergni basharasi birdan o'zgarib ketdi-da. Qayib qizil bo'lib qoldi. Qayib qizil bo'ldi-da, u sal introvertroq odam-ku, turib uzr so'rashga majbur qildi shu yerda. Yo'q. Turdi-da, uzr so'rang dedi, mana qarang dedi, uzr so'rang, uzr so'radi. Yo'q. Mark Zuckerberg uzr so'radi. Amerikani bitta demokratiyasining kuchi.
Mashlaka. Xo'p, Apple'da qanday sindiramiz? Menimcha Huawei bilan sindira olamiz. 3 trillionlik kapitalizatsiya bilan hali uncha-muncha Huawei. Yo, Xitoydagi gigantga aylansa. Endi qarang, o'rtasiga kirib kelsa, kompaniyada endi kapitalizatsiya 3 trillion bo'lgandan keyin siz rasmiy Apple 1 yiliga nechta startup sotib oladi? Mana bitta qaysidir Kremniy dolinada, Kremniy dolinada ishlaydigan bir startaper bola aytuvdi-da, qaysidir podkastda ham intervyuda ham aytuvdi, mana hozir qo'shdaman. Bu mani gapim emas, o'shani gapim tizimda qilyapman. Konkretno Apple, Google tinimsiz, mana bu 3 ta kamera tizimi bor-ku, mana vspishkasi mana bu yerda joylashganligi, shirik mana bu yerda joylashganligi, asosiy kamerasi bu yerda va televik tepada joylashganligi ham bu qanaqadir texnologiyada. Mana shu ham bitta startap, mana shuni ham sotib olingan-da. Ular har yili qanaqadir startaplar sotib oladi-da, i shu bilan anonim texnologiyalarni monopolizirovat qilaveradi, tushunyapsizmi? Da-da. Anaqa Google ga qarshi antitrust ketyapti hozir. Google bo'lib tashamoqchi. Anaqasini qidiruvni alohida qilasan, kompaniyangni alohida qilasan, buni alohida qilasan. Ajenli kompaniya. Ajenli qilasan, Samsung bilan anaqa bilan eksklyuziv dogovor tuzmaysan deb. O'tgan yil oldingi yil boshlagan-u, lekin natija bo'ladimi yo'qmi bilmaymiz. Antitrust so'radi edi shu oldin Rockefellerda standart o'yliga qilgan, General Motorsga qilgan. Shunda shunaqa juda katta monopoliya bo'lib ketgandan keyin vlast juda ham kuchli. O'shani yo'qotish uchun kompaniya majburiy bo'ldirmoqchi-da. Endi Google. Chunki Googleda juda ham anaqa vetkalar ko'pda, haqiqatan ham poyskovoy tizimi bitta. Android 90% ga egal qilar ekan poyskovoy tizimi. Ha, shunda dunyo bo'yicha. Shunaqa, shunaqa, lekin 90% mi, 10% qoldi. O'sha 10% ni bo'lib tushsangiz, u juda ham sezilarli darajadagi boy kompaniyalar bo'ladi. Da, masalan, Android tizim bilan nechta proizvoditel ishlaydi masalan, to'g'rimi? Android ichiga nima kiradi? Google Play Market kiradi. Endi atdelni Gmail bor. Gmailni o'zini atdelni kompaniya chiqarib olsa bo'ladi, masalan-da. Google Drive bor. To'g'ri. YouTube bor. Googlega kiradigan. Tushunyapsizmi? Yo'q, juda katta nima bor. Juda katta gigamoniya. Bu keyin qidiruv tizimlari, yangi qidiruv tizimlari masalan startap boshlansa, sraz sotib olar ekan. Сразу сатып ала, қойып алады. Чтобы ула конкурент қылмай, конкурентлерін пах-пах-пах. Мысалы, шу пайткеше айтсады, Google-дан жақсырақ қыдыру системалары болған. Шұншаки Google жеп қойған. Мысалы, чығат. Yandex расым үшін менге Yandex құлай. Расым үшін? Расым, егер топшым керек болса. Не үшін? Расым білен поиск қылсаңыз бар. Чем Google-дан Google-дан көрі. Google Yandex картина маған үшін жақсырақ тұр. Расым, ана siz bilsangiz Birol izlanadi-ku videoga. Shu Birolga Yandex yaxshi-ku. Yandex esa sifatliroq rasm chiqadi. Yandex qanaqadir algoritm rasmdan nazardan menga ko'proq yoqadi. Yandex ham endi katta tashkilotda endi. MDHda bu ham shunaqada. Qaysi ruslar lekin normalni nima qila olganda? Yandex nuqtai nazardan konkurentsiya qila oladigan ekosistema qila olganda. Agar dalshi hammasi hamkorlikda yaxshi ketganda, tipa Ma'lumki, Yandex ancha-muncha narsa yorib yorish mumkin. Yandex o'zi hozir ham juda yomon. Bizda masalan, O'zbekiston juda ham hozir o'rganib qoldik Yandexga. Umuman o'qirgan, masalan, birinchi boshga kelsa Yandex navigator ishda. Yandex Gida, Yandex Taxi. Google Maps'dan ko'ra Yandex Maps menga yaxshiroq menga. Endi mana Yandex Taxi'dan tashqari qolgan hammasi raqobat bor-da. Yedagi ham raqobat bor. Yedagi bor. Endi ana kartani kartaga raqobat yo'q. Kartaga raqobat yo'q, chunki Google bilan anaqa bilan dogovor tuza olmagan. Nimasidir bo'yicha Google Map qilib topolmayotgan narsalarni Yandex sotib olmadi. Mana bu yangi PayPal, MayPal ishlaysin deb qaror chiqardi-ku, o'shaning ichida kiritgan uni ham. Google Mapga ham boshqasiga ham dogovor qilasan, shu kartani chiqsin. Google Mapda ham yaxshiroq bo'lsin. Chunki Google Map O'zbekistonda ishlamaydi, yaxshi. Ishlamaydi. Yo'q, adashtirib ketadi boshqa joyga. Qarshida zo'r, qarshidagi uyimda, mahallamda bir 3 yildan oldin mahallada uyimning raqamini qo'yib qo'yganman-da. Mahallani ham yozib qo'ygandim. И такой, yaqin-yaqingacha kirsam mahallada bitta bizdan uyda raqam turgan bo'ladi-da. Yo, lekin hozir men yaqinda kirdim, hali ham turibdimi-gan deb qarasam, butun mahalla polnostyu raqamlashtirib tashlangan. И uni скорее всего hamma menga o'xshab qo'ldan bitib kirdimagan, ya'ni Yandex даже qarshiga yetib bordi-da. Ya'ni ular Yandex taksini olib kirdi qarshiga. Bo'ldi, qarshida просто ko'cha bilan uyni yozasiz. Xuddi Toshkentda qayinda. Oldin to bordingizda birorta manzilda-da. Birorta restoran, kafeda oldin aytardi, i o'sha yerdan necha metr yurishingiz aytardi. Endi raqam bilan aytsa, просто kartaga vbit qilasiz, uy nuqtasigacha ko'rsatib beradi, xuddi Toshkentdagi qarshida.
İyi başka şehirlerde mi bulaştı? Zor ko. Nasam cidda, cüda kolay bu. Nasam cidda. O kolaylık yine de albette. Lakin babr, taşkınlar rakabat var. Bulaştılar değil mi? Ano telefon ve taksiler var. Aleyhim rakabat kalıptı yandık. Lakin haz yandık taksi mesela Bukhara'da var. Samarkand'da var. Çok cüda açıp. Yani kinge tırmaksı. Yani beş tane. Da, karşıda var. Uzun, bence Polon Uzbekistan'da yandık taksiye geldiydi. Geldiydi yine de anak. Uzun anak kıladı. Babr, yandık kim ki Uzbekistan'da startuplar deyip koşuyor. Koymaz gereği Da, mam Yandex'te ben karşıda ben tanışlarım kıladı Yandex. Ola oldun taksi kılardı köşede. Şimdi Yandex'e gittim. Hazır mesela borsam, birinci borgen vaktim Yandex en açılgen vakti Broy bugün, bu megen açılgen ya borgenimde hamı yomollardı. Unaka, unaka kartı da kıladı, boş kanısı kıladı. Tam arzon, pul, unaka unaka derdi. Hoz borsam sokkan, boz etti de. Değil mi? Desem, dedi oldun dedi, tavakkal bolardı dedi. Yani kanaka. Siz ko'chaga chiqdingiz taksi qilishga. Va siz tanlashingiz kerak, qaysi qayerga borsangiz, odamlar, ya'ni siz ertalab obedga chiqayotgan vaqtingiz, marshrut tanlashingiz kerak. Ya'ni siz obeddan keyin ketayotgan bo'lsangiz, na shahar sentrlarida yurasiz, chunki odamlar sentrdan uyga qaytadi. Ertalab yurayotgan bo'lsangiz, mahallalarda yurishingiz kerak-da. Ya'ni algoritmni o'zingiz tushib chiqishingiz kerak-da. Parosat kerak-da bu tushunchasi. Vot, takoy shustriroq bo'lishingiz kerak. Ertadan bu yerga yuraverasiz. Yandex Prosta turgan joyda yaqinroqni beraverasiz sizga. O'sha siz o'rniga klient nima? 100%li. Stanglada turmaysiz, urushmaysiz, tortishmaysiz, asab emas. Prosta borasiz, jimgina yurasiz. Avtomatizatsiya qilinadi mana shu ish. Ey aka, mana anaqa 10 km hech kim o'kirib ketmaydi. Siz aniq ko'rib turasiz qayergacha. Qayergacha borish kerakligini, qayerga olish kerakligini. Da, shu uchun hozir ne hozir chotka hammasiniki, ham bitta bola tipa Yandex yoqmasdan yurgan ekan, ustidan kul yurishdi. Aytaman. O'tgan yil hamming Yandex yomon yurdi menga deyman. Lekin odamlar kuni ketdi-da. Akbar aytgandaqa vaqtida, hozirgi vaqtda kirib bormasa boshqa Yandex o'sha polni egallab oladi, monopol bo'lib oladi. Endi Yandexdagi puli bor kompaniya ham yo'q-da bizda anaqa katta startup. Masalan, Uklon bormi-da? Uklon, Uklon bor, My Taxi bor, yana InDriver bir narsa ko'p Toshkentda. Ayol taksimi bir narsasi ham bor. Ayol lady taksimi? Lady taksimi bir narsa. Toshkentda ko'p naqa xizmat. Viloyatda kam prosta. Yandex viloyatda ishlab ketyapti. Lekin men Samarqandda ishlatdim. Samarqandda Yandex birinchidan qimmat ekan. To'g'ri. Masalan, taksiga kirib, masalan 10 ming beradigan joyga ham 15 ming chiqaradi. 15 minglik joyga ham 15 ming chiqaradi. Mana shunaqa ekan. O'zi 20 minglik joy yo'q u Samarqand katta emas. Katta emas uncha. Bu yoqdan bu yoqgacha 15 ming, 16 ming. Ey, sekin kelar ekan. Mutchi ko'chaga qo'lni ko'tarib tursangiz, Yandex'dan tez kelar ekan. Lekin menga zo'r kayf O'zbekistonning любой viloyatida, даже kerak bo'lsa tumanlarida ham Yandex bo'lishi nimaga? Xohlagan joyingiz spokoyno bora olamanda. Masalan, to'qqa borasiz. Prosta lokatsiya bersa bo'ldi. Prosta lokatsiya berilsa bo'ldi, topib boraman shu joyda. Hech kim aldamaydi, hech kim tipa ayva chiqib ketmaydi. Faqat pulni berishga rozi bo'lsangiz bo'ldi. Masalan, uzoqroq borsangiz, 100 km joyga bormoqsa, 10 km ga o'zi birasini kim tushunadi, ko'radi. Pulga rozi bo'lsangiz ketaverasiz. Ne fakt so'q qaytib kelayotganingizda u taksi bo'ladi o'sha yerda. Da, aytmoqchi ham, uzoq 100 km emas. Masalan, deylik, men O'zbekiston tumaniga boryapman, Vodiydagi. Shunaqa tuman bor. Men deylik borgan vaqtim u yerda masalan tushdim vokzaldan yoki nimasidandir. Men bu yerga vokzalning oldidagi taksilarni kutib olishni xohlamayman. Yoki men o'sha yerdagi birorta taksi prosta nayva chiqib ketishni xohlamayman. Prosta tipa loh bo'lib qolgim kelmaydi. Men Yandex bo'lishni xohlayman, shtobi hammasi chestni, bozor raqobati asosida. Mana shu hozir aeroportdan tushib taksi zakaz qilib qo'ysa bo'ladimi o'zida? Bo'lmaydi hozir. Taksi zakaz qilib? Masalan, Yandex mi? Yandex mi nimadir masalan, boryapsiz, poyezdda samolyotda boryapsiz. O'sha paytga mana shu soat mana shu paytga kelib turib, Airbnb dedim, nima deydi? Shunaqa narsa bormi? Shunaqa qilib qo'ysa bo'ladimi? Yandexdami? Bilmadim, Yandexda nimchi. Men zaplanirovanniy taksi chaqirishmi? Yo'q, unaqa narsasi yo'q menimcha Yandexda. Yandexda yo'q, uni bunaqa xizmat. Shu aytgan narsa keyinroq bo'ladi-da, lekin. Siz kerak so'rab qolasiz. Bilaman, boribdi kompaniyada aytgim kelmayapti qaysi. Aytaman. Pulni bersin keyin. Da. Pullar. Avia bilan boshlamaydi. Yo'q, yo'q. Qarangda biz hali qulayliklar bizagacha kelgan yo'q. Ana odat Amerikada, bu yoqda Black Mirror The Love, Death and Robots degan seriallar bor. Texnologiyalar odamlarga yomon ta'sir qiladi, bizni egallab oladi degan ideologiya bilan kino serial ishlayapti. Ko'rsangiz, men aytyapsiz-ku, ma'lumotingizga kirib oladi deb. Ular uni salgina burtiradi-da, qo'rqib ketasiz, texnologiyadan qo'rqishni boshlaysiz.
Ben de şu Love Desen robotsta kuruyorum. Az 2-3 seriyasını görüp azraq payt miyim suyulup kaldı da. Teknolojiye kançalık rivojlanıp ketip. Siz korkmuyor musun Aziz? Bana hazır gibi bulup kendinizlerden. Korkuyorum ben gene işte. Ama hazır bana ChatGPT çıkken kança buldum? Çünkü kopumadı doğrum. Ya. Çünkü kopumadı. Ama oca çıkandan beri hazır ona kadar suni intelektüelerin turun işte. Siz sana son sana onu yutamıyorsunuz da mesela. Öyle nemele kılışın ders tasavvuram kalmıyorsunuz. Bakın şuna kadar suni intelekt borarken hazır ChatGPT mi bilmiyim ama. $2000 iken patpiskası. Vay o. $2000 iken patpiskası. E o, ha ChatGPT adaşmasam. Ben ChatGPT'nin adı biz platinisi yazıyoruz. Momentane cevap verir ki. Doğru mu? Sava veririz. Momentane cevap verir. O öyle iken birinci cevap verir. Tamam. Kutasız. O'ylaydi. Endi o'ylamasa ham tahlil qilsa kerak. Tahlil qiladi, qanchadir vaqt talab qiladi-da, i u qanaqadir boshqacha javob beryapti. Ko'rdingizmi siz? Ana videosini ko'rdim. Videosini ko'rdim, aytdiki $2000 turadi ekan podpiskasi. Ya, ya'ni boshqacha javob berayotgani qanaqa, rakt qanday davolasa bo'ladi, sa Alloh shifosini bersin deydi, nima deydi? Ko'rmadim. Tudi. TED Talks'da chiqib bitta professor aytdi, shu ChatGPT bemorni tashxisini ham to'g'ri qo'yib bergan. Menimcha o'shanaqa diagnozini aytyapsiz-da siz. Diagnozini to'g'ri qo'yib berganini. Menimcha uni shunaqa ChatGPT bo'lsa kerak-da u. Bo'lishi mumkin chunki u algoritm o'zi deydi masalan. Setda shuncha ma'lumot bor ham masalan. Mana bunaqa simptom bo'lsa nima degani bu? Massivniroq odamlar bilan polni qidiradi-da, sapostavlyat qiladi. Ha, bu bunday, bunday, bitta sizga javob chiqarib beradi-da. Tushunyapsizmi? Mana sun intellektga nisbatan yagona pozitiv narsani boshlab tura olasizmi? Interstellarda Tars bor. Robot Tars ismi. Ikkinchisini oti esimdan chiqib qoldi. Xullas o'sha Tars bilan o'sha. O'sha ikkovi menda pozitiv narsa ushlab turadi. Hozirgacha. Chunki xuddi odamni do'stidek xizmat qiladi-ku. Ikkovi. Ma'lumotni qivor, ma'lumotni qivor. I plus yumor hissini kamaytirib qo'ysa ham bo'ladi. Yumor ham bor. Endi Nolanda ideyasi-yu. Ну, o'sha narsa menda o'ylab ko'raman, nima menda sun intellektga nisbatan pozitiv ishlaydi deb. Keyin yana masalan o'zim ham o'qiganman, video ham narsa ham yozganman. Bankomat ham chiqqanda endi bankirlar kerak bo'lmay qoladi deganda hamma. Ana Murod bankomat chiqqanda bitta emas, endi 3 ta banker xizmat ko'rsatadigan bo'lganda unga. Shunday. Qayqacha bo'ladi? Bitta odamni zaminit qilib, yana yangicha ish o'rni yaratadi. Deylik biz ChatGPT'ga o'xshash instrumentlar haqida gapirayotgan bo'lsak, prompt yozishni ham bilish kerak. Prosta bilasizmi, qo'rqinchli narsa nimada? Mana odamzotni o'zi o'sha sun'iy intellekt o'ylab topdi. Lekin hozirgi holati уже uni mana nima deydi aqli уже odamni peregrad qilyapti-da. Masalan, даже FIFA-da, FIFA FC 24-da o'yinni qiyinligini masalan eng qiyini legendada, legendarni qiyinligini qo'yishingiz mumkin. Keyin yana bitta bo'lsa Ultimate degani bor. Ultimate-da keyin AI yonadi, sun'iy intellekt yonadi. Ya, 24-dami? Shunaqasi qo'ydim. Kecha soat 5 gacha 24 o'ynaganman-da. Men 24 ofitsialni skachat qilib oldim-da. Internetga online FC Ultimate Team o'ynasam bo'ladi. Ultimate Team online ulangan, internetga ulangan. O'shanda internetga ulangan bo'lsa, ofitsialni sotib olib yuklagan bo'lsangiz, Ultimate'ga qo'ysangiz, nima chiqadi? Iskusini intellekt bilan o'ynaysiz. Tushunyapsiz? Qiyinlik darajasi bo'yicha qiyinlik darajasi nireal uni anoq olmaysiz. Dotaga ham qo'shishdi-ku. Dotani yuta olmayapti odam. Endi man AI'ni yotib. Ma, pasuchi odam sun'iy intellekt bilan o'ynayapti-da. Lekin u yuta olmaydi sun'iy intellekt. Endi bilmayman, bordir biron zadrot shunaqa. Ya, OpenAI bilan masalan Dotada o'ynatishdi eng zo'r chempionlarni. Yuta olmadi. Chunki u hamma narsani chotki qiladi-da. Hamma narsani biladi-da. Bitta narsa bilan aldash mumkin uni. O'yin algoritmi o'xshatga berilmaydi, asabiylashmaydi. Dada, uni bilasizmi, Dotada bittasi aldagan, masalan, 10 ta o'yin o'ynashgan, 10 tadan g'izata 2 tasidan 3 tasi yutolganda, u vot, vau deyiladi, 3 tada yutgan. U qanaqa qilib yutgan? Masalan, Dotada kuryer narsa olib keladi-ku sizga. Narsa olib kelgan vaqtda u kuzatadi-da. Masalan, Itak o'yinda ham kuryer kelayotgan vaqt kuryer ustiga bosib, raqibingiz ustiga bosib, nima predmetlari borligini bilsangiz bo'ladi-da. U uni sekunda qiladi-da. Borib bosib, isidan chiqib ketib qolmaydi-da. Qarab o'tiradi hamma narsaga. I kuryer narsa olib kelyapti-ku. Kuryer narsa olib kelyapti-da, boshqa joyga tashib ketyapti-da. Ketyapti qaytib. I kuryer ustiga bosyapti, uni ustiga bosyapti. U predmet yo'q hech kimda. Ha, demak, unda bu narsa yo'q deb o'ylayapti-da. Shuni urush boshlanishdan oldin boyaki shuni boryapti-da, kuryer tashib ketgan joyda shuni olyapti kib urushib yutib ketyapti-da. Ya'ni qoidani buzib, logikani buzib yutsa bo'ladi faqat. Mana siz xavf ko'rasizmi qanaqadir sun'iy intellektdan insoniyatga? Da. Qanaqa imminda masalan tasavvuringizda nimadir bo'ladi-ku, masalan ishimni olib qo'yadi deb qo'rqasizmi? Yo hayotimizga
xavsolatni bo'lishmi keyinchalik? Endi hozirgi rivojlanish tendensiyasini ko'radigan bo'lsak, sun'iy intellektni, masalan, mashinani obuchenik, to'g'rimi? Qancha ko'p odam o'sha bilan muloqot qilsa, sun'iy intellektni o'shuncha aqlli bo'lib ketaveradi. Tushunyapsizmi? Odamlashaveradi demoqchimisiz? Yo, aqlli bo'lib ketaveradi. Masalan, masalan, bordirki shunaqa savol u sun'iy intellektga hali berilmagan. Kimdir o'sha savol kallasiga kelib beradi. Nimasi qo'rqityapsiz sizni? Nimasi qo'rqityapsiz? Yo, masalan, qarang. Iskusning intellektku, to'g'rimi? U o'zi o'ylay oladi, to'g'rimi? A, balkim inisiativa chiqarishni o'rgansa-chi? U qarang-da, sun'iy intellekt shunaqa bo'lishi mumkinmi? Yo'q, yo'q-da, lekin u algoritm bor-ku, u algoritmdan chiqib ketmaydi-ku. Ma'lum, baribir g'oyalar o'ylab topishni boshlasa-chi, demoqchisiz. Ideyalar o'ylab topish. Inisiativa qilishni boshlasam, bu yerda hozirgi paytda etapda, sun'iy intellekt etapi, bu siz inisiatorsiz-da, siz olov yoqsiz yonadi, to'g'rimi? A, balkim ular nima dedi? Balkim odam o'zi summa sayti shunaqa, davay shunaqa qilamiz, sun'iy intellekt o'zi inisiativa chiqarsin deb. Kreator busin deb beradi, a u вообще boshqa tomonga ishlab ketib qoladi. Tipa simfoniya yoza oladi degan darajaga bora oladi demoqchiman. Ha, yoki prosta o'tiribsiz, mana sizda anoyingiz bor, Alisangiz bor, Alisangiz o'shanaqa aqlli bo'lib ketdi deyliga. Yo'q joydan, siz unga Alisa deganingiz yo'q, o'zi Timur ti zdes desa, da, desangiz gaplashib ketasiz siz bilan. Da. Yoki sen nimadir deb aytsa-da, aytganini qilmasang-da, masalan, hamma narsa shunday zamon kelsaki, uy boshqa narsalar ham ulansa-da, aytganini qilmasangiz, chaqirish chiqsa uyni yo'q qorsak, ishingizni quflab. Ana unda shunaqa, Love Death and Robots shunaqa seriyasi bor. Ya, tipa, hamma narsa ulab qo'yilganlar-da. Uyda umni, hamma narsa umni. Ha, ulangan Alisaga. Uyda tozalab yuradigan narsasi bor, bunaqa pilisosga o'xshagan narsa bor. Narsa otsangiz, yig'ishtirib ketaveradi-da. Telefoningiz qolib ketsa, joyiga borib qo'yadi, kitobingiz tushib qolgan bo'lsa, qo'yib qo'yadi. Mana shunaqa-da. Keyin bir payt nimadir buzilib qoladi-da, kuchiga qarshi tishlaydimi, xavfsolatda anuda qizil rejimi, ya'ni uyga o'g'ri kirdi degan rejim yonib qoladi-da, egasini otishni boshlaydi qaruvchida. Uyni quflab tashlaydi, telefon qilsa kolchandirga telefon qiladi, kolchandirda ham ustidan kuladi-da. Mana bunaqa qiling, endi sizga hujum qilayotgan bo'lsa yashirining, otayotgan bo'lsa berkining deydi-da, kolchandirdan prikol qiladi. Oxiri keyin ko'chaga chiqib quvsa ham polniy atrofidagi hamma robotga buyruq beradi, mana shu odamni topib o'ldirilsin degan. Hamma butun uydagi texnologiya chiqib qo'yadi-da. U serial shunaqa qo'rqitdi. Lekin men mumkin deb o'ylaysizmi? Endi qarang, masalan, o'sha Alisa bor-ku, u ham neuronli sets asosida ishlaydi-da. Bunday yaxshi aytadigan bo'lsak, masalan, Alisa uyingizda bo'lishi mumkin, postoyan yonib turishi mumkin, to'g'rimi? Alisa bor-ku, siz u xonada turgan bo'lsa ham eshitadi sizni. Bilasizmi? Qimmatroqlari. Ha, qimmatroqlari eshitadi. Chunki mikrofoni ko'pda atrofda. Представ qiling, siz qanday ishdan chiqib ketdida, nima uyingizda Alisa borligini, xohlagan temangizga kimdir bilan gaplashib yubordingiz. Prosta fikrlaringizni aytib tashladingiz. Masalan-da, Alisa polni yozib oldida, kerakli odamga chiqib yetkazib berdi. Ha. Xavflimi? Ne. Endi bu anaqada, masalan, instrumentda uni kimdir boshqacha, men o'ylayman, masalan, sun'iy intellekt odamlarda endi salgina pafosda aytilishi mumkin. Odamlarni ko'proq liniviy qilyapti. Liniviy emas, odamlashtiradi. Masalan, sun'iy intellekt baribir odam yoz eshitadigan, anaqa qiladigan she'r yoza olmaydi, musiqa yarata olmaydi. Chunki musiqada ham yarata olmaydi. Hozircha, lekin chusta yo'q-ku. Chusta yo'q. Masalan, musiqa, unaqa narsalar odamning hissiyotiga asoslanganda, mana shu musiqani eshitganingda nimadir hissiyot uyg'onadiki, shunaqa bo'ladi. U unaqa narsa yarata olmaydi-da. Sun'iy intellekt ana bu texnologiya qiladigan qora ish bor-ku, hammasini oladi-da. Men optimistman o'zimcha. Odamlar ko'proq ushbu odamlar odamiylashadigandek tuyuladi menga. Ko'proq masalan nimadir o'ylaydigan odamda o'ziga xos narsalar bor. Odam nima deydi, resurs qimmatroq bo'lib boraveradi bundan buyog'iga, chunki bundan buyog'iga internetda nafaqat odam yaratgan kontent, balkim o'sha iskusni intellekt yaratgan kontentdan bo'ladi-da, keyin tabaqalanish boshlanadi. Human generated content. AI generated content bo'ladi. Jurnalistika ham bo'ladi. Content qimmatroq tuyuladi. Emotsiya uchun odam yaratganini ko'rishingiz mumkin, fakt uchun uni yaratganini ko'rishingiz mumkin. Masalan, texnik chista bir narsa bo'lsa, sun'iy intellekt ham uni quvradi-da. Mana hozir Sa'dullarning ham roliklarini ko'rsangiz, yuzi turibdi, bu yerda u tasvirlab berib aytayotgan narsasini u prosta sun'iy intellekt chizib bergan. Da. Masalan-da. Avatar grafik dizaynerga qildiramansiz, palon pulga qildirasiz, o'shanasan. To'g'ri. To'g'rimi? A, o'sha texnik bu tomonlama yutib beryapti ancha. Ishda ham bizani ishda, masalan, tekst bilan ishlaydigan odamlarga ancha ChatGPT anaqa yo'q. Statsiyalarni ham yozib tashlab yuboradi. Yozamchi, endi statsiyani qanaqa mana
rewrite bo'lsa yozaradi. Yangi narsa yozolmaydi lekin baribir hali. Hali ular zekmadi. No, masalan, tez nima berasiz, texnik zarar berasiz-ku, uni olib tahlil qilib, nima qilib yozib berishi mumkin. Ya, hozircha o'zbek tilisi unchalik rivojlanmadi. Ya, o'zbek tilisi, da. Masalan, ingliz tilida lekin. Ya, ruschani ham, inglizchani ham A1mi, A2 bilaman, yaxshi bilaman. O'zbekchada qilaman. Juda qiyin narsa bo'lsa ruschada beraman-da. O'zbekchada hozircha men so'ragan narsalarni o'zbekchada kontent qilib bera olmayapti. O'zim qilishim to'g'ri kelyapti. Daje mavzu topib berishda ham qiynalyapti. O'tgan kuni kontent bilan tuzishga yordam berdi dedim. Hamma kontent bilan tuzishga yordam beryapti, bla bla dedi. Men o'tirib 1 soat prompt yozdim, qilib bera olmadim. Shunaqa qilib, lazer masalasida. Ha, uni bir tekshirib ko'ramiz. Xohlasangiz YouTube'ga o'rgan qilamiz yo Instagram'ga reels qilamiz. Shunaqa. Men lazer bilan qiziqib ko'raman. Timur aka. Shunday. Rahmat kattakon. Gaplashamiz. Lekin men o'ylayman, agar imkoni bo'lsa, 1-2 oydan keyin AI temasida biz bir o'rganamiz. Siz ham agar vaqtingiz bo'lsa bir qarasangiz, AI temasi bitta aloqada o'tirsak agar. Bo'ldi, gap yo'q. Masalan, hozirgi texnologiyaga qo'shiladigan AI-lar qanaqa AI-lar tipi qo'shilibdi bu? Men o'ylayman, normal yana podkast chiqadi agar tip AI temasida bir gap bo'lsa. AI именно искусственный интеллект bo'yicha juda ham ko'p izlanishlar qilmaganman, to'g'risini aytaman. Lekin bilaman bitta yigit bor, Odil Nizamov. Endi iskustvenniy intellekt bo'yicha mutaxassis desa ham bo'ladi, chunki ko'p roliklari o'sha iskustvenniy intellekt bo'yicha zo'r qiladi keyin. Instrumentlar tavsiya qiladi. Men bilmagan instrumentlarni ko'rsatadi, men ko'rib foydalanishim mumkin-da undan keyin. Ha, to'g'ri qishib o'tiramiz unda. Uni ham chaqirsak bo'ladi. Prosta nimaga? Men aytayotgan narsam professionalda zo'r bo'lgan o'tirgani, no, bizga ko'proq oddiy foydalanuvchi sifatida o'zimizda emotsiyalar, o'zimizda qo'rquvlarimiz, o'zimizda qo'rquvlarimiz, kutilmalarimiz, naborot balki yaxshi bo'lar u kishi. Tushuntirsalar что не бола сила зря qo'rqyapsizlar. Baxtlarimiz haqida men shaxsiy fikrim odamni xavfga deb hisoblayman. Xavf bor, siz men yo'q deyman, tortishamiz. Da, balki yorishamiz. Rahmat aka. Rahmat. Chaqirganingiz uchun salomat bo'linglar. Sog'lik. Ko'rishamiz yana. Bo'pti, auditoriya qanaqa bo'lish kerakligini o'rganinglar bularda. Like, podpiska va o'rtoqlaringizga ulashib qo'ying bu rolikni. Shunaqa. Bizda pluslar nomi kanalda auditoriya ham shunga yarasha plus. Amr qarang. Внезапный слом. Нима? Нима хақида ролик туширяпти энди? Анақа. Давлат ҳақида. Давлат қанақа тузилган? Ҳа, давлат қанақа тузилади деган сайтга шуна. Зор мавзу. Ва росаран қизиқ. Одамларга нолдан давлат қанақа тузилади? Содиё ҳақида қилди, менга ёқди ролик, лекин.